Uzr kişilerden olib qolganga harakat qilamiz tez tez bitirishga. Agar savollar bo'ladigan bo'lsa qo'shimcha ravishda Zoom'da oxirida bersanglar hammasiga javob berishga harakat qilaman. Agar javob berib uspet qilib yetgan bo'lsam qo'shimcha yozib nima qiladi. Agar yechilsa masala shu yerda yechiladi. Agar yechilmaydigan bo'lsa qo'shimcha ravishda yozib olaman o'zimga i Davron aka orqali har bittasining reshenyasi bo'yicha nima beraman, ma'lumot beraman. Xo'p, ikkita asosiy masalamiz bor bugungi kun holati bo'yicha. Bittasi hokim yordamchilari, ya'ni tuman markazlari tomonidan ekran ko'rindi. Xo'p, tuman markazlari tomonidan xaritadan, ya'ni o'sha mahallaning chegarasini chizish. Birinchi navbatda nima uchun kerak bu narsa? Sababi, misol uchun, xabaringizda bor, hozir yangi KPI'da hokim yordamchilari tomonidan xatlov o'tkazish, ya'ni kuniga 10 ta xodimga kirish bo'yicha masala yuklatilgan. Bu o'sha 31 sonli qarorda ham ketgan. O'shani ijrosi bo'yicha hozir KPI'ga qo'shimcha ravishda kunlik faoliyat degan ko'rsatkich qo'shiladi. O'sha ko'rsatkichni inobatga olish uchun sizlar haqiqatda joyiga chiqib, xodimni ahvolini, iqtisodiy ijtimoiy ahvolini o'rganganingizlar bo'yicha ma'lumot yig'ib boramiz. Uni уже qisman o'z holatiga tushirganmiz. Mana kunlik faoliyat davomida ko'rishingiz mumkin. O'sha xonadon soni o'rganilgan degani bu kechagi kungi holat bo'yicha. Misol uchun o'sha Toshkent shahrida o'zida Mirobod tumanida 3,5 mingta o'rganilgan yoki bo'lmasa misol uchun Yunusobod tumanida 630 ta o'rgangani bo'yicha. Lekin bitta tomonga inobat olishlar so'rayman. Misol uchun sizlarni yana boshlandi. Уже qo'yishni boshladimi Timur? Ha. Hozir. Xo'p, sizlarni o'sha kiritgan ma'lumotinglar to'liqligi bo'yicha ham inobatga olib ketamiz. Ya'ni har bitta grafani to'ldirilganligi majburiy yoki misol uchun ko'p holatlar bo'lyapti. Hokim yordamchilari tomonidan kirib turib faqatgina asosiy ma'lumot to'ldirgan holda chiqib ketyaptida. Bu bilan xatlovdan o'tgan sifatida svodniy jadvalda chiqib turibdi. Buni hozir bugun qo'shimcha svodniy jadvallar kiritiladi. O'shanda aniqliklar kiritib beramiz. Xo'p, endi Toshkent shahar bo'yicha ko'rib turganingizdek xaritadan hammasi chizilgan. Endi bir resiyani ko'rib chiqamiz, agar imkon bo'lsa ko'rib chiqamiz. O'sha bir-birini ustiga qaranglar, hurmatli markaz rahbarlari, mahallalarni imkon qadar bir-birini ustiga chiqarmagan holda chizishingizni so'raymiz. Misol uchun Mirobod tumani idealni faktически chizgan, bir-birini ustiga chiqib ketmasligining sababi aytganimdek, biz geolokatsiyani urgan paytimizda u hokim yordamchisining o'zini mahallasi tugul boshqa mahallaga ham o'tib ketishi mumkin. Bu esa o'z navbatida tizimda xatolar vujudga keltiradi. Shuni oldini olish uchun bir-birini ustiga chiqmasligi kerak bo'ladi. Shu bilan birga balkim qiyinchiliklar bo'lgan joyi bordir. Qaysi ma'noda, misol uchun bir xil mahalla bo'lingan, qoq o'rtasida yangi mahalla yasalganda mahalla ikkiga bo'linib qolgan. Agar unaqa holatlar bo'lgan bo'lsa, ularni ham kiritish bo'yicha hozir qo'shimcha ravishda tuzatish kiritilyapti o'sha xaritani chizish qismiga. Ularni ham qo'shimcha chizib qo'yishingiz mumkin. Prinsipi, menimcha Toshkent shahri uchun bu ma'lumot уже yangi emas. Ya'ni o'zingizlar kiritib bo'lgan bo'lsangiz, juda ham idealni chiqqan, ya o'verin, tim bo'lsa shahardagi. Endi asosiy qismi nimaga o'tsak, so'rovnomani o'ziga o'tadigan bo'lsak. Xo'p, misol tariqasida qazilgan 32 ta Fitrat ko'chasi. Marhamat, o'sha mahallamizdagi Abdulaziz To'lqinboy bo'yicha misolda ko'rib o'tamiz. Ko'rib turganingizdek, asosiy kiritadigan ma'lumotlar ko'p emas. Birinchisi, mulkiy mansubligini belgilashingiz kerak bo'ladi. Pasport raqami bo'yicha ma'lumotlar JSHR tagidagi knopka asosida chiqib keladi. Qidirishni bosib rasmini yuklaysizlar. Domini, xonadonni kiritib, kadastr raqami avtomat bo'ladi. Agar bo'lmaydigan bo'lsa, misol tariqasida kadastr qilinmagan domlar bo'ladigan bo'lsa, hukumatli hokim yordamchilar ma'lum holda kadastr postiga ketishingiz mumkin. Ya'ni o'sha fuqaro danlarini kiritasizlar. Misol tariqasida o'sha ma'lumotlarni olib kelasizlar. Ma'lumotlarni olib kelgan holda kadastrni kiritmasdan kirib ketishingiz mumkin. Kadastr majburiyligi bo'yicha ma'lumotlar nimasi yo'q, polisi yo'q. Uzr so'rayman, sekund. Xo'p, o'sha ma'lumotlarni kadastr raqamisidan ham saqlashingiz mumkin. Faqatgina o'sha oila a'zolari qismi, boshqa turdagi ma'lumotlar ruchka kiritishingizga to'g'ri keladi. Xo'p, asosiy ma'lumotlar qismiga keladigan bo'lsa, o'sha fuqaroni o'zida istaklari, xohish istagi bir grafasi qo'shilgan. Mazkur grafaga mehnatchilar so'raladi. Misol uchun, fuqaro tomonidan, xonadon egasi tomonidan qaysi turdagi xohish istagi bildirilgan bo'lsa, shuni ham inobatga olib o'tishingiz kerak bo'ladi.
Hop, asosiy bizni qiziqtirgan bitta masala xonadon toifasi masalasi. Shu hafta oxiri keyingi hafta boshiga qadar xonadon toifasini tahrirlash qismi ochiladi. Hozirgi kun holati bo'yicha bu yarim avtomat tizimda ishlayapti. Ya'ni misol uchun fuqarolarning ma'lumotlarini to'liq to'ldirganlaridan keyin bandlik ta'lim qismida rasmiy ma'lumot keladi-ku. Rasmiy faoliyat kelgan paytda uni ya'ni daromadi avtomat ravishda hisoblanadi. Oila a'zolariga nisbatan uni daromadi bo'linadi. Misol uchun oy daromadi 6 million bo'ladigan bo'lsa shu fuqaroni daromadini xonadonda mavjud oila a'zolariga nisbatan oyma-oy hisoblanadi. Misol uchun 3 ta xonadonda odam bo'ladigan bo'lsa 6 millionni 3 ga bo'lganda ya'ni 2 million bo'ladi. Bu esa 3-chi toifani bildiradi. Toifalar qanaqa bo'linadi? Birinchi toifaga e'tibor bilan eshitishinglar so'rardim, hurmatli hokim yordamchilari. Birinchi toifaga sizlar tomonidan ijtimoiy himoya yagona reyestrida xatlovda o'tkazgan paytinglarda kambag'al deb topgan oilalar kiritiladi xolos. Ularni biz avtomat ravishda olib kelib o'rnatib qo'yamiz. Yana bir qaytaraman, kambag'al deb topgan oilalar faqat kiritiladi birinchi toifaga. Undan tashqari qo'shimcha ravishda sizlarga dostup beramiz kiritishga. Agardaki xonadonda fuqarolar qatorida, ya'ni oila a'zolari qatorida temir daftar yoki ayollar daftariga kiritilgan fuqarolar bo'lgan taqdirda uni ham ayollar daftarini ham определенный kategoriyalarni hisobga olamiz. Ularni qo'shimcha ravishda dalolatnoma asosida, ya'ni to'rt tomonlama dalolatnoma. Sizlar yoshlar yetakchisi, xotin-qizlar faoli va mahalla raisi tomonidan qilingan dalolatnoma asosida birinchi toifaga kiritishlar mumkin bo'ladi. Bu toifaga faqatgina 500 ming so'mdan past daromad oluvchi oilalar kiritilishi kerak o'zi. O'sha 498 mingmi, nimaniki bor-ku? O'sha ijtimoiy himoya yagona reyestrini nimasi pokazatel. Xo'p, ikkinchi toifaga avtomat ravishda kiritiladi. Rasmiy daromadini aniqlab bilsak, daromadi 500 mingdan 1,5 million so'mgacha bo'lgan fuqaro oilalari. Bunda o'sha daromadini hisoblaymiz, 1,5 milliondan past, lekin 500 mingdan yuqori bo'ladiganlar hammasini rasmiy daromadga qarab kiritamiz. Rasmiy daromaddan norasmiy daromad chiqqan joylariga обязательно порядке sizlarga do'stlik beramiz, o'zingizlar tanlashingiz mumkin bo'ladi. Ikkinchi toifani ham. Uchinchi toifaga 1,5 milliondan yuqori bo'lgan daromadli oilalar kiritiladi. Ularga ham do'stlik beramiz, o'zingizlar norasmiy qismini o'zingizlar belgilab chiqasizlar. Bu lekin hozir razrabotka qismida turibdi. Bunga xudo xohlasa shu hafta oxiri yoki bo'lmasa keyingi haftaga ochib do'stlik beramiz. Birma-bir kiritib chiqasizlar. Xo'p, keyingi qismi oila a'zolari qismi. Yaqin atrofdan e'tibor bergan bo'lsangizlar, xonadon egasi degan qismi avtomat ravishda chiqadigan bo'ldi. Bu nima uchun qilindi? Sizlarga qulaylik yaratilishi uchun. Misol uchun ko'p holatlarda xonadondagi o'sha fuqarolarning qarindoshligini belgilayolmayotgandinglar. O'shani hisobga olish uchun mana xonadon egasini o'zi ham qo'yilyapti. I plus xonadonda mavjud oila a'zolari. Misol uchun bittasini inobatga olinglar, mana bu yerda o'sha fuqaroni Balajonova va Galinani o'tkazilgan deb berilyapti, lekin ichiga kirganimizda mana ochiq holatda qolib ketgan xonadondagi mana shu fuqaro. Buni ham oxiriga yetkazish kerak bo'ladi. Bugun xudo xolasi yoki ertaga ertalab o'sha yangi sudning jadvali chiqadi. Yangi sudning jadvalida aniqlangan kamchiliklar qismida bu narsa yaqqol ko'rinib qoladi. Faktichisi qilgan ishinglar hammasi yarim bo'lishi mumkin. Sababi o'tkazmagan bo'lib qoladi bunaqa turdagi xatlov qilganinglar. Shuning uchun oxirigacha kiritishinglar kerak bo'ladi. Xonadon egasiga nisbatan qolgan fuqarolarni nimasini qarindoshlik darajasini belgilab o'tishinglar kerak bo'ladi. Otasimi yo onasimi, xuddi shunaqa pasport raqamini to'ldirish qismida faqat o'zingizlar uchun bir marta tekshirib olasizlar fuqaroni haqiqatda o'sha fuqaroligini. I telefon raqami xohish istagini ham majburiy holatda kiritishinglar kerak bo'ladi agar bo'ladigan bo'lsa. Telefon raqamiga katta e'tibor qaratishinglar so'raymiz, hurmatli hokim yordamchilari. Hozir loyiha sifatida kiritilgan to'g'ridan to'g'ri open budget bor-ku, mahallalarni nimasini ishlatish, mablag'larini ishlatish. Bektemir tumani, iltimos, oxirigacha eshitib olsanglar, keyin nima qilamiz? Do'stlik beramiz, shu savol berasizlar. Xo'p, qarayli, open budget qismi hozir to'g'ridan to'g'ri onlayn mahallaga qo'shmoqchimiz. Onlayn mahallada sizlarni va shu bilan birga mahalla raisini dalolatnomasi asosida open budgetga taklif kiritish imkoniyati yaratiladi. Bunda hamki faqatgina o'tgan safarga o'xshab ana shunaqa holatlar ham bo'ldi. Nima deydi, bozorda kola tarqatib, telefondan o'sha nimaga golosovanie qildirtirildi. Mayli, bu ham o'ziga yarasha bir yo'lidir. Lekin o'shani cheklash maqsadida xonadondagi, ya'ni mahallasidagi fuqarolarning telefon raqamlarini tasdiqlash qismi qo'yiladi. Bu degani agar bu yoqqa sizlar kiritmaydigan bo'lsanglar, ertaga open budgetga taklif berganinglarda sizlarni fuqarolarga SMS yuborish yoki ularni tasdiqlab olish imkoni mavjud bo'lmaydi. Shuni inobatga olgan holda iltimos telefon raqamini to'g'ri aniq kiritishinglar va Telegramga boylangan telefon raqamini kiritishinglar so'rardik.
Boya zorlar kısmı bu. Fakat bir tanesinin istab kualiyle mi soru için pasport rakamını doldurup, karandaşlı ilgili okuştuklarını kırtıp, telefon rakamını kırmak için saklaşma kapkasını bozsası. Paftorna yana bir madde mantıya saklaştı boş ile kereyi buladı. Sebabı bunu bozken ilerden ki, iminle devlet tomonundan kursatılgen yordam kısmı, oradaki iki çizikçe 5.000 atrofda generasyon buladı bu kısmı. Bette asosiy 5'te turdagi yordam avtomat ravishda keladi. Kechirasiz 6'ta turdagi kredit, subsidiya, temir daftar, ayollar daftar, yoshlar daftar, ijtimoiy himoya yagona reyestri to'g'ridan to'g'ri avtomat ravishda olib kelinadi. Hozir harakat qilyapmiz, qo'shimcha ravishda ajratilgan yerlarni ham yoqqa kiritib beramiz. Endi bu shaharga tegishli emas-ku, lekin u ham yordam turi sifatida kiritiladi. I yana ikkita sizlar to'ldiradigan ikkita grafa bor. Birinchisi o'sha boshqa turdagi yordam shakllari, ya'ni yo'nalishni yozasizlar. Buni misol uchun hokimiyat tomonidan yoki boshqa joydan yordam berilgan bo'lsa, qaysidir tashkilot tomonidan o'sha tomonni yo'nalishini kiritasizlar, sanasini, ma'lumotini va o'sha summasini kiritib o'tishinglar kerak bo'ladi. Misol uchun bir martalik moddiy yordam. Hozir sekund. Xo'p, bir martalik moddiy yordam bo'lishi mumkin. Misol uchun yaqinda bilgan bo'lsanglar, nima tarqatdinglar-ku, kiyim kechak, qishda nimasidan o'tib olish uchun kiyim kechak, obuv, boshqa boshqa turdagi narsalar tarqatdinglar. O'shalarni ham kiritish mumkin. O'shalarni ham обязательно kiritib qo'yishinglar so'rardik. Bu ertaga o'zinglar uchun kerak bo'ladi. Misol uchun qachon tarqatildi o'sha? Yanvarda tarqatildi, adashmasam 11 deb hisoblaylik. 11.01.2023 yil ma'lumot, ya'ni kiyim tarqatildi. Primerni приблизительно o'sha kurtkalar narxi qanchadan tushdi? 300 mingdan tushgan bo'lsa ham o'sha summani kiritishinglar so'raladi. Oila a'zolariga nisbatan bergan bo'lsanglar, bu narsani to'g'ridan to'g'ri kiritib o'tinglar. Bu ham ertaga o'zingizlarga yordam beradi. Nima uchunligini 6 sekund oxirigacha tushuntirib berib, nima qilaman? Sababini aytaman. Keyingisi ishchi guruh tomonidan yordam. Bu narsa qo'shimcha ravishda kiritilgan administratsiyani talabiga asosan. Misol uchun tekshiruv yoki bo'lmasa ishchi guruh chiqariladi administratsiya tomonidan yoki mas'ul davlat tashkiloti tomonidan. Aynan tumandagi yoki mahalladagi holatni o'rganish uchun kelgan paytida fuqarolar tomonidan yordam so'ralganda ularni непосредственно yordami asosida fuqaroga yordam ko'rsatilgan bo'lsa uni ham kiritib o'tishinglar kerak bo'ladi. Bunda o'sha pasport ma'lumotlarini kiritasizlar, o'sha lavozimdagi mas'ul shaxs kimligini, shundan keyin telefon raqamini agar bo'ladigan bo'lsa, mayli bo'lmasa nima deydi, nima bilan generatsiya bilan o'zinglar raqamingizni qo'yishinglar bo'ladi. Tashkilot siri qaysi davlat tashkilotida ishlashini topolsanglar, topolmaydigan bo'lsanglar mayli xo'p qolsin. Davlat tashkilot nomi lavozimni kiritishlar kerak bo'ladi. Ikkinchi qismi bir xil, yo'nalishi, mazmuni, o'lchov birligi. Moddiy yordam, kiyim tarqatildi, 5 kiyim. Misol tariqasida. I undan oldingi holat bo'yicha rasm tarqatilgandan keyin bir kiyintirib iltimos bo'ladi, o'shalarni rasmga olishinglar. Imkon qadar. Agar bo'lmaydigan bo'lsa, bu обязательно polilardan chiqarib tashlangan rasmsiz ham yuklash mumkin. Xo'p, bu nima uchun kerak? Bu qismini davlat tomonidan fuqarolarga ko'rsatilgan yordamlar polni uchotini olish, keyingi nimada holatlarda misol uchun bitta fuqaro hamma yordam turini olib, uni yonidagi yordamga haqiqatda muhtoj bo'lgan fuqarolar yordamdan quruq, ya'ni qolib ketmasin, davlat tomonidan ularga ham belgilangan tartibda yordam ko'rsatilsin degan ma'lumotlarni uchotini olish uchun qilindi. Shu bilan birga o'zinglar ham misol uchun shunaqa holatlar bo'lgan bo'lsa kerak, tekshiruv kelyapti administratsiya yoki boshqa davlat tashkilotidan yuqori turuvchi. Kelgan paytda fuqaro oldiga yugurib chiqyaptida, o'sha tekshiruvchini menga hokim yordam hech qanaqa yordam bergani yo'q deb chiqadigan bo'lsa, sodiq unga boqamanda bo'lsa ochiq gap bilan. O'sha fuqaroni ma'lumotlarini ochgan holda mana shu turdagi yordamlar ko'rsatilgan. Shuni o'ziga qaramasdan fuqaro boqamandalik kayfiyati bilan yashayapti. Bugungi kunga kelib, bu fuqaro emas, yonidagi qo'shnisiga ko'proq yordam berish kerak deb turib, sizlarga asos bo'ladi bu gapni aytish uchun. Shuni inobatga olgan holda bu qismini alohida e'tibor bilan qarashlar so'rardim. Keyingisi bandlik va ta'lim qismi. Bitta tahrirlanish va tahrirlanmasligi mumkin. Ikkita situatsiya bo'lishi mumkin. Agar rasmiy daromad bo'ladigan bo'lsa, uni tahrirlash mumkin emas. Ya'ni u yakka tartibda tadbirkor bo'lsa, davlat ro'yxatidan o'tgan yoki ya'ni tadbirkorlik subyekti sifatida o'tgan bo'lsa yoki o'zini o'zi band qilgan bo'lsa yoki bo'lmasa o'sha nima bo'ladigan bo'lsa, rasmiy faoliyat bilan shug'ullanadigan bo'lsa, ular tahrirlab bo'lmaydi. Lekin norasmiy daromadlarni yoki bo'lmasa ishsizlarni tahrirlash uchun dostup ochilgan. Buni hozir qo'shimcha ravishda qarab chiqyapmiz. Bu hozir sog'liq sohasidan kelayotgan ma'lumotlar to'liq bo'lmaganligi uchun qo'shimcha ravishda elektron hukumatga boylab beramiz. Xabarimiz bor, haqiqatda o'zini o'zi band qilganlarda ham o'sha bir xilga o'zini o'zi band qilganlar chiqmayapti yoki bo'lmasa o'sha rasmiy band bo'lganlari hammasi ham chiqmayapti. Ko'pincha holatda uzilishlar bo'lyapti. Rasmiy band lekin tizimda ko'rmayapti. Shuni to'g'irlash uchun hozir yana qo'shimcha integratsiyani ulab beramiz. Xudo xohlasa hafta oxirigacha ulab qo'yishimiz kerak ham. Xo'p,
tahrirlagani qanaqa bo'ladi? Aytganimdek, rasmiy sektor tadbirkorlik YTT xorijga ketgan qismi qisman to'ladi. Xorijga ketganda ham, misol uchun, agar biz rasmiy ketgan bo'lsa, buni tortib bilamiz. Agar rasmiy ketmagan bo'lgan taqdirda, uni qo'shimcha ravishda o'zingizlar belgilashingiz kerak bo'ladi. Yoki bo'lmasa, norasmiy sektorda bo'ladigan bo'lsa, norasmiy tanlab, ya'ni xususiy korxonada ishlaydigan bo'lsa, MCJ ma'lumotlarini, yakka tartibdagi tadbirkorda ishlaydigan bo'lsa, yollanma ishchi bo'lib, yakka tartibdagi tadbirkor ma'lumotlarini ro'yxatga olinmagan tadbirkor sifatida bo'ladigan bo'lsa, yo'nalishini tanlashingiz kerak bo'ladi. O'sha bilan birga norasmiy yollanma ishchi, misol tariqasida mardikor bo'lishi mumkin. Shuni o'zini ham kiritish mumkin. Buni obязательно kiritib ketish kerak bo'ladi, ayniqsa norasmiy qismiga. Chunki rasmiy daromadni aniqlash shunaqa muammo emas. Ya'ni rasmiy faoliyat. Rasmiy norasmiy bandlikni aniqlash undan ham qiyin. Haqiqatda bizda ishsizlar soni va norasmiy faoliyat bilan shug'ullanuvchi fuqarolarni alohida ajratib olishimiz kerak. Bu keyingi sizlarning ish faoliyatingiz uchun juda ham muhim masala hisoblanadi. Shuning uchun e'tibor bilan qarashinglar va mas'uliyat bilan yondashishingizni so'rab qolaman. Keyingisi bandligi ta'minlanmagan degan grafamiz bor. Bu yerda asosan o'sha nima uchun bandligi ta'minlanmaganligini ko'rib chiqiladi. O'quvchi qismini, fuqarolarni, misol uchun o'sha voyaga yetmagan fuqarolarni yoshini inobatga olgan holda 6 yoshdan 16 yoshgacha bo'ladigan bo'lsa, uni avtomat ravishda belgilab ketamiz o'zimiz. Talaba qismini harakat qilamiz olib kelishga avtomat ravishda, nafaqadagini harakat qilamiz olib kelishga avtomat ravishda. Shu bilan birga bu yerda yana ikkita grafa qo'shiladi. Bog'cha yoshdagi bolalar bo'ladigan bo'lsa, ya'ni 6 yoshga to'lmaganlar, ularni ota-ona parvarishida, ya'ni ota-ona qaramog'ida yoki bo'lmasa o'sha bog'chaga, ya'ni bog'cha tarbiyachisi, tarbiyalanuvchisi deb turib grafa qo'shib beramiz, uni ham belgilab ketishingiz mumkin bo'ladi. Misol uchun, o'sha bandligi ta'minlanmagani 5-6 ta nimasi bo'lishi mumkin sabablari. Bola parvarishida bo'lishi mumkin, bu asosan kelinlarga taalluqli. Yetarlicha bilim va ko'nikma yoki oliy ta'limni yoki bo'lmasa kasbiy ta'limni olmagan bo'lishi mumkin. Ishlash istagi yo'q bo'lishi mumkin. Ishsiz sifatida ro'yxatdan o'tganini biz avtomat ravishda olib kelamiz. Buni o'sha bandlikdagi ishsizlik nafaqasida o'tiruvchi fuqarolar kiradi xolos. Ish topolmagan degan qismini ham belgilab o'tishingiz mumkin. Haqiqatda qidirgan bo'lsa, lekin topolmagan bo'lsa. Unda o'zingizlar yordam berishingiz kerak bo'ladi keyinchalik o'sha ish faoliyatini to'g'rilash bilan. Bandligi ta'minlanmagan degan, ya'ni aniqlab bo'lmaydigan alohida grafa bor. Bu grafa asosiy sizlarga hozir misol uchun muammo bo'lgan masalalarga yechishga ko'proq yordam beradi. Birinchisi misol uchun fuqaro yashash manzili o'zgargan bo'lishi mumkin. Bu grafani tanlaysizda qaysi vaqtda. Misol uchun fuqaroning 3 ta 4 ta uyi bor. Grubo говоря, Chilonzorda bitta, Olmazorda bitta, там Mirzo Ulug'bekda bitta uyi bor. Lekin faktichki yashash manzili Mirzo Ulug'bek. Agarda sizlarda ham Mirzo Ulug'bekda ham o'tgan taqdirda, o'sha bittasi asosiy yashaydigan joy bo'yicha hokim yordamchisi xatlovdan o'tkazadi. Uyiga borganda uyda topolmagan bo'lgan taqdiringlarda, uni qolgan yashash manzillarini kadastrni inobatga olib turib, yashash manzili o'zgargan deb ketishingiz mumkin. Shunda sizlar misol uchun o'sha xatlovni boshqa joyda o'tkazganligi bo'yicha ma'lumot keladi bizga. Agar o'tkazilgan bo'lsa haqiqatda. Vafot etgan degan qismi bor. Bu asosan muammo nima bilan bog'liq? Misol uchun, xudo rahmat qilsin, vafot etib ketgan. Lekin kadastr uning nomida qolib ketgan, hali ham bolalariga nisbatan o'tkazilmagan. Shu inobatga olib ikkita variant bor, либо o'sha asosiy xonadon egasi vafot etgan bo'lsa, uning o'rniga faktichki hozir xonadon egasi bo'lib turgan shaxsni biriktirish asosiy ma'lumotlar qismiga. Ikkinchi variant o'sha uni qoldirgan holda vafot etgan degan nimani belgilab ketish. U ham bu ham variant to'g'ri. Ikkovida ham inobatga olamiz. Sud qaroriga asosan jazoni o'tash maskanida bo'lishi mumkin. Bunda menimcha qo'shimcha ta'rif shart emas. Boshqa deganda o'zingizlar kiritishingiz mumkin. Undan tashqari yana ikkita grafa bor. Harbiy xizmatchi yoki davlat xizmatchisi. Xabarimiz bor, misol uchun bir ikkita yuqori turuvchi davlat tashkilotlari, xususan administratsiya ma'lumotlari avtomat ravishda kelmaydi. Ular ma'lumotini bermaydi. GCP xuddi shunaqa tashkilot soliq organlari xuddi shunaqa harbiy xizmatchinikini ham bermaydi. Agarda shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, lekin ular rasmiy bandlik holat ta'minlangan inobatga olib turib, harbiy xizmatchi yoki davlat xizmatchisida belgilab saqlab chiqishingiz mumkin bo'ladi. Agar shunaqa nimaga duch keladigan bo'lsangiz. O'qishga yo'naltirish qismini avtomat ravishda olib kelamiz, unda muammo bo'lmaydi. Qo'shimcha ravishda ochib beramiz, buni ham kiritish bo'ladi. Agar bizlarda uchoti bo'lmaydigan bo'lsa, o'quvga yo'naltirilgan fuqaro bo'ladigan taqdirda. Ijtimoiy iqtisodiy holat bu ko'pincha tomorqa yeri mavjud, ya'ni o'sha hovlida turadigan fuqarolarga tegishli. Agarda misol uchun Toshkent shahrida ham ko'p hovlilar kam emas. Bu shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, tomorqasida nima yetishtirishini va foydalanilayotgan yer maydonini kiritib o'tishingiz kerak bo'ladi. Sotiq misol uchun 0,5 sotiq bo'ladigan bo'lsa, foydalanilayotgani misol uchun qancha? 0,2 sotiq. 0,5 sotiq deb hisoblaylik misol tariqasida. Foydalanilayotganda man 0. 0,2 deb hisoblab turib, qaysi turdagi ekin ekayotganini kiritishingiz kerak yoki bo'lmasa boshqani tanlab, o'zingizlar bu yerda bo'lmaydigan bo'lsa, o'zingizlar kiritib qo'yishingiz mumkin yozib. Xo'p. Undan tashqari o'sha qo'shimcha ravishda xonadonning qo'shimcha daromadlari qismi bor.
Bunga ham e'tibor bilan qarashishlar so'raymiz. Misol uchun o'tgan yili eslasanglar, xatlov davomida nima deydi, xonadonda qo'shimcha daromad manbalari sifatida o'shani yengil mashinasiyu boshqa boshqa ma'lumotlari kiritilgandi. Bu ham xuddi shu parametrda. Misol uchun hovli uy bo'ladigan bo'lsa nechta kurkasiyu, nechta mevali daraxtlar mavjudligini hisoblash so'raladi sizlardan. Обязательный поле hisoblanadi bu ham. Buni ham учетga yuritiladi alohida. Bu narsa tim bo'lak kerak. Keyingi yil, keyingi chorak davomida qo'shimcha xatlov o'tkaziladi. O'sha xatlov davomida aynan hovli uylar, tomorqasi bor uylardan o'tkaziladi xatlov. O'sha xatlov davomida o'zinglar qiynalmasliginglar uchun mana shu ma'lumotlarni to'g'ridan to'g'ri kiritishinglar, plus mana bu nima deydi, xonadonda mavjud yer tomorqasini to'g'ri kiritishinglar so'raladi. Chunki undan ham o'sha aytganimdek shu qo'shimcha xatlov o'tkaziladi keyingi chorak davomida, keyingi chorak oxirida qariyb o'tkaziladi. Undan tashqari qo'shimcha ravishda fuqaro murojaatlari degan grafamiz bor. Bu ham juda muhim grafalardan bittasi. Menimcha ishlatib ko'rgan bo'lsanglar, buni qanchalik muhimligini bilgan bo'lsanglar kerak. Murojaatda to'g'ridan to'g'ri xalq qabulxonasiga boylangan. Agarda bu yerda murojaat generatsiya qiladigan bo'lsanglar, to'g'ridan to'g'ri xalq qabulxonasiga yo'naltirilib, xalq qabulxonasidan tegishli mas'ul ijrochiga chiqariladi. 15 kun davomida mana shu murojaat yechiladi. Yechilmagan taqdirda tegishli ravishda qonunchilikda belgilangan tartibda ijrochiga nisbatan bilasizlar nima qo'llaniladi? Intizomiy chora-tadbirlar ko'riladi. Endi buni bitta asosiy joyi bor. O'sha murojaat mazmunini kiritasizlar. O'sha hamma grafani to'ldirib bo'lgandan keyin telefon raqami обязательно hisoblanadi. Buni ham to'g'ri kiritishga harakat qilinglar. Zarurat tug'ilsa faylni biriktiringlar. Fuqaroning o'sha o'z qo'li bilan yozib bergan murojaat. Qo'shimcha ravishda tasnifi joyi bor. Tasnifda bittadan nima edi? Bittadan ko'p belgilash mumkin. Misol uchun, birdaniga fuqaroning muammosi bor, kommunal xo'jalikda ham suv bilan, ham gaz bilan. Mana shu tasnifda bittasini, faqatgina bittasini inobatga olinglar, xalq qabulxonasini o'zini belgilamaydi, hurmatli hokim yordamchilari. Agarda xalq qabulxonasi o'zini belgilab qo'yadigan taqdiringlarda, ertaga o'zingizlarga ijroga chiqarib beradi bu narsani. Xalq qabulxonasi buni распределениесі bilan shug'ullanmaydi. Xalq qabulxonasi buni monitoring qiladi, nazorat qilib beradi sizlar uchun. O'zingizlar konkretni tanlab borishingiz kerak. Qatga ketish kerak o'sha murojaat, qaysi mas'ul tashkilot javobgar unga. Masalan, Mirobod Xalq bank filiali deb hisoblaylik. Nima bilan muammo? Moliyaviy masala bilan bo'layotgan muammolar. Balkim mahalla qaysi majburiy to'lovlar, ajratmalar, yig'imlar bilan muammo bo'layotgandi. Soliq to'lovdan ozod qilish. Misol tariqasida aytyapman, uslovni aytibsiz. Saqlashni qilib turib, ikkinchi masalani ham xuddi shunaqasi qo'shib bilan kiritib ketsanglar bo'ladi. 5 ta 6 tagacha masalani kiritishingiz mumkin. Birdaniga bitta murojaat qilsa, sizlarga 5 ta nima pozitsiyaga nisbatan bo'lib beradi. 5 ta tashkilotga qarab ketadi bitta murojaatingiz. Agar murojaatning mazmuni shunga soatvestut qilsa, soatvestut qilmasa 25 bilan tegishli tashkilotga o'tkazib yuboradi, keyin o'zingizlar qiynalib yurasizlar. O'shaning uchun e'tiborli bo'linglar bu qismiga. Saqlashni bosib chiqasizlar, saqlanadi. Mana bu qismida avtomatik ma'lumot paydo bo'ladi. Familiya ismi sharifi, murojaatdan tug'ilgan sanasi, telefon raqami, murojaat mazmuni. Murojaat javobi qismi joyiga 15 kun ichida sizlarga murojaat javobi keladi majburiy holatda. Kelgan joyda ikkita amal ochiladi. Qaranglar, kelgandan keyin, kelgan kunidan, kelgan soatidan keyingi kun bir sutka. Bir sutka mana shu ikkita amal aktiv turadi. Birinchisi tasdiqlash, ikkinchisi qayta o'rganish uchun yuborish. Tasdiqlash deganda murojaatni masalasi to'liq hal bo'lgan. Ya'ni sizlar e'tirozingiz yoki fuqaroning e'tirozi qolmadi bu narsaga nisbatan. Tasdiqlab qo'yasizlar. Agarda murojaat hal bo'lmagan bo'lsa, prosta odpiska bo'ladigan bo'lsa, uni qayta o'rganishga yuborishga haqqingiz bor. Qayta o'rganishni bosasizlar, o'sha knopka chiqadi. Bosgan holda qo'shimcha ravishda nima uchun qayta o'rganishni yuborayotganingizni yozasizlar. Pustoy grafaga. Misol uchun, masala to'liq hal bo'lmadi. I orqasidan qo'shimcha ravishda rasman biriktirishingiz mumkin bo'ladi. Haqiqatda mana yechilmadi masala deb turib ko'rsatish uchun. Ijrochi tomonidan noto'g'ri yechilgani uchun unga yana qaytadan xuddi shu murojaat yetib boradi. Xuddi o'ziga tushiradi qaytadan xalq qabulxonasi. 3 martadan keyin intizomiy chora ko'riladi. Yechmasa masalan, o'sha tashkilotning mas'ul ijrochisiga nisbatan. Juda ham kuchli mexanizm. Juda e'tiborli bo'lishinglarni iltimos qilib qolamiz. Qo'shimcha o'rganish javobi ham xuddi shunaqa keladi, unda ham amal ochiladi. Xuddi shunaqa agar masala yechilmagan bo'lsa, yana qayta o'rganishga yuborishingiz mumkin. Juda kuchli mexanizm. Hurmatli hokim yordamchi, bu o'sha administratsiya kontrolida ushlaydi. Nimagacha boradi? Insoniy choragacha boradi. Shuni inobatga olib, mana shu qismiga e'tiborli bo'lishingizni so'rab qoladi. Undan tashqari yana bitta qismi bor. Misol uchun, men ertabdan kechgacha mana murojaatini qarab o'tirmayman-ku 15 kun davomida. Menga bir ko'rinadigan bitta mexanizm qilib beringlar deydigan bo'lsanglar, o'sha aytganimdek, mana modulni ustiga qo'shimcha ravishda Telegramda 1 2 3 4 5 deb yozib chiqib qoladi-ku. Xuddi shunaqa 1 sразу kelishi bilan o'sha momentda 1 deb chiqadi. 2 desa 2 bo'ladi. 2 ta javob kelgan bo'lsa, 10 ta kelgan bo'lsa 10 ta javob chiqib keladi. Bilinglarki, o'sha modulda sizlarga javob murojaat javobi yetib keldi. Shuni kirib joyiga chiqib o'rganib, masala hal bo'lgan, hal bo'lmaganligini shunga asosan faoliyat yuritishingizni so'rab qolardi. Xo'p,
Yana qanaqa masala qoldi? Vrode prinsipi bo'ldi. Agar savollar bo'ladigan bo'lsa, o'sha reaksiya knopkasini bosgan holda birma bir man nima beraman, so'z beraman, so'rab maqulurasida javob berib beraman hammasiga. Xo'p, Xontepa MFG, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, nima ekan, nima masala edi? Masalan shunday iboratki, biz platformaga kirganimizda, platformada ishlaganda 4 soat, 5 soat ishlaymiz, 10 soat ishlaymiz, lekin bu yerda 22 sekund ko'rsatadi. Modulda qotib turganini hisobga olmaydi. Misol uchun siz kirasiz, kirganingizdan keyin bitta oknoni o'zida hech qanaqa harakat qilmasangiz, uni hisobga olmaydi. Yo, uni o'zim ham sinab ko'rdim, uni to'g'ri ishlansa ishlamasa, agar shunday tursa, haqiqatdan e'tiborga olmas ekan. Lekin xatlov jarayonida biz ishlab shu xartasiga kirib ko'rganmizda, sektor shu marka rahbaridan sizlar shuncha kirmasizlar, ishlamasizlar degandan keyin kirib ko'rsak, qaytadan kirib ko'rsak 22 sekund, 10 sekund u realligiga to'g'ri kelmayaptida. Deb biz ishlamaganda bo'lib qolamiz. Men bir marta tekshirib ko'raman, balkim tizimda xatolik ketgandir. Chunki bu narsani qayta zapuskat qilganimiz yaqinda bo'ldi. Balkim o'sha joyda qanaqadir problema ketgandir. Men tekshirib ko'raman. Lekin unaqa ishlamaslik kerak. Ishlagan sekund, soniya o'sha harakatiga nisbatan hisobga olinadi. Misol uchun o'tirib siz unga bossangiz, bunga bossangiz, buni kiritdingiz, mana ma'lumot to'g'riladingiz, mana buni joyini nima qilib qo'ydingiz, inobatga olib qo'ydingiz, o'shanga qarab turib hisob olish kerak. Men qarab ko'raman, agar xatolik bo'layotgan bo'lsa. Yana masalan? Assalomu alaykum. Sergil tuman, nima reaksiya bilan nima qilaylik aka? Sizdan oldin berganlar bor-da savol. Xontepa bo'ldim, masala qolmadim. Ha, javob bermadilar. Xo'p, Mirobod ko'tura qolaylik. Mirobod tuman markazi rahbari, marhamat aka. Assalomu alaykum, Sergil charchamayapsiz. Assalomu alaykum. Rahmat aka, o'z charchamayapsiz. Birinchi masalamiz planshetda sal muammo bo'lyapti, shu xatoni qilish masalasi. Planshetda приложениедан kursor ключ otib yuboryapti. Veb-sayt orqali, ya'ni internet platformasidan foydalangan holatda kursor xatlov uy egasi ko'rinmayapti. Didisini faqat Chrome'da ishlayapti. Tushundim. Internetda ishlamayapti. Tushundim. Aka, masala nimada? Ana hozir harakat qilyapmiz, veb приложениедан ketib, o'sha именно aytdim-ku, uni qayta xodonda joyiga borib o'rganganligi bo'yicha ma'lumotlar yig'ishimiz kerak edi. O'shani inobatga olish uchun hozir harakat qilyapmiz. Ana приложениясын, ya'ni planshetga to'g'ri keladigan приложение, faqat xatlovni o'zini o'sha приложениеga o'tkazgan holda uni kiritib beramiz. Uni o'sha ishlash bo'ladi. Nimagaki bolalar endi qiynalyapti-da, ham qog'ozda to'ldirib kechqurun kelib yo'lda kompyuterga kirgizishga hozir muammo bo'lyapti. Yo, aka, bu haftadan qolmaydi, xudo xohlasa. Bu hafta uni ustida juda qattiq ishlashyapti. Birinchi uchrashuvni o'zini aytganman, sababi aytganingizdek, o'sha otib yuborish veb baribir kompyuternikida. Harakat qilamiz APK'ni bu hafta tushirib berishga, aka, hammaga yetkazib beramiz. Xo'p, bo'ladi. Endi ikkinchi masalamiz xatlovda. Men bir boshida tashlab berganingizda общий nomalimdan olganimizni statistikasi bordi. Mahallani ichida olgan ma'lumotda statistikasi o'zgaryapti deyapti, yangilanmayapti. Nima yo'q deysizda? Birovga kirib ko'rganingizda, mana pastki 4-chi sektorimga o'tsangiz 00 turibdi-da kadastr bo'yicha degan. Chunki biz bolalarni kontrol qilishimiz ozgina muammo bo'ldi. Kim kirgizyapti, kim kirgizmayapti, bilolmaymiz. Tushundim. U narsa bunaqada, man kadastrdan kelgan ma'lumotlar как nima deydi, qotirilgan sifra sifatida воспринимать qiling u narsani. U narsani biz o'zimiz uchun olganmiz. Bitta asosiy qaraydigan narsangiz, misol uchun protsentiga ham ahamiyat bermayman. Protsentini ham ko'rdim, 4000, 5000 bo'lib yotdi bir xil ko'chalarda. 5 tagina odam bo'lishi kerak bo'lgan joyda 120 ta ko'chani o'rganib, 120 ta xonadonni o'rganib chiqqan misol tariqasida. U narsa, unga e'tibor qaratmanglar, u asosiy ko'rsatkich emas. U men uchun, ya'ni o'sha kadastr bo'yicha nechta edi, nechtani o'rgandik. Nechtasi bu yoqqa o'tsa, nechtasi bu yoqqa ko'chishini kontrol qilish uchun qo'yilgan sifralar. Prinsipi kontrol qilishimiz kerak-ku hokimlardan sizlarni. Kim qatlov qilyapti, qilmayapti? Tushundim. Uni hozir nimaga o'tkazyapmiz? Svodniy jadvalni yangitdan qilyapmiz aka. Hozir 5 ta jadval bo'ladi. Qo'shimcha murojaatdan tashqari bandligi yo balosi battari bo'yicha hammasiniki o'shanda ko'rinadi sizga aka. Bu yerda ham aniqlangan kamchiliklar degan grafamiz bor edi-ku o'tgan yili, eslaysizmi? To'ldirilmagan grafalarni ko'rsatib chiqaradi. Xuddi shunaqa grafa ham chiqadi, nimalari ham qo'yiladi. O'shanga qarab turib nima qilishingiz mumkin. Bugun xudo xohlasa harakat qilamiz, jami bo'lmasa ertaga ertalab uje ishga tushadi o'qismi. Yaxshi bo'lardi aka. Mhm. Xo'p, rahmat.
Hop. Hop. Yakka saroy tuman, marhamat. Assalomu alaykum, Abay aka. Bu bitta masala, yakka saroy mahallamda bilmasam bitta domning qo'l uchiri borgan. O'shani normalni chaqirib bersa bo'ladimi? O'zi hozir gaplashdim. Hozir mana aldagan bo'lmay, nechida? 11 yarimda adashmasam. Gaplashgan paytimda o'sha noma'lumga hozir qaytadan hamma o'chirib yuborganlar deb tumanni kesimidan noma'lum yotib qo'yamiz. Hammanikini. Misol uchun butun respublika bo'yicha o'chirilgan fuqarolar bor-ku. O'sha qaysi mahalladan o'chirib yuborgan bo'lsa, o'sha tumanining joyiga noma'lum yotib yuborib qo'yamiz, shu bo'yidan. Misol uchun qaytib joyiga olish yoki bo'lmasa siz aytganday xato o'chirgan bo'lsa yoki bo'lmasa boshqa mahallasining fuqarosi bo'ladigan bo'lsa, bu mahallada bilmay uni o'chirib tashlagan bo'lsa, shularni nima qilish uchun, regulyat qilish uchun. Bugun bo'ladi, hozir men yana bir aniqlashtiraman. Bugundan qolmaydi u narsa, men o'zimga yozib olaydim, shu esimdan chiqib qolmaslik uchun. Tumanga nomalim yotib qo'yamiz. Xo'p, Xontepa MF yana savol bormi-da? Assalomu alaykum. Savolim bor edi, boya satil bo'lib qoldi, uzr, to'liq savol nima qilib beraman. Bitta savolim shundan iboratki, men bitta ko'chamda bitta kadastr bordi. Xo'p. Kadastrda 4 ta oila turadi. Bitta kadastrda bitta odam nomi ko'rsatilgan, lekin 4 ta oila, ham boshqa oilalar. Hammasi misol aytaylik A3, A2, A4, A5 qilib o'zlari qo'yib olganda, lekin kadastr ovozingiz yana o'chib qoldi aka. Xo'p, men tushunishim bo'yicha bu nima? Hovli uy, to'g'rimi? Hovli. Xo'p, uni nima qilsangiz bo'ladi? Xo'p, asosiy bittasiga kadastr bilan biriktirasiz. Qolganlarini alohida oila sifatida kiritasizda, lekin bez kadastr urasiz. Bez kadastr qabul qiladi. O'shanda sizda 4 ta bo'ladi. Xonadon yo'q, unda xonadon. Rahmat katta aka. Rahmat, bo'ldi, tushundim. Xonadon soni ko'paymaydi. Xonadon soni, misol uchun, hozir bizda 28 million bor xolos. Tushunyapsizmi? U ko'payishi kerak, 36 millionga yetib borish kerak aholi soni. Hozir siz kiritmasangiz, naoborot, men so'rashim kerak, nimaga kiritmadingiz deb turib. Sababi 36 million ko'rsatkichimiz bizda приблизительный ko'rsatkich turibdi. O'sha приблизительный ko'rsatkichdan hatto yaqin atrofda bo'lishimiz kerak-da. Shuning hisobiga u причём sizga menimcha hech qanaqa nimasi yo'q shekilli. Nima yana savol bordi. Ha, bizada xabaringiz bor, o'sha Zangiotadan Sergeliga 13 ta mahalla o'tgandi. O'sha o'tgandan keyin hozir bilasiz, metro o'tyapti, shu metro atrofidagi uylar hammasi o'zga tushib, uylar buzilgandi. Men mahallamga 250 ta xonadon ko'chib keldi. 2023 yil 250 ta xonadon ko'chib keldi. O'sha xonadondan 100 tasi misol ko'chib kelgan bo'lsa yana o'chib qoldi aka, sizga telefon qo'shyapti shekilli, haldan beritdimmi? Aha. To'liq ko'chib kelmaganda ularni qanday kirgizamiz? Lekin kadastr qilingan, lekin fuqarolar propiskasini hali o'tkazmagan. Faktiki sizda yashayotgan bo'lsa, kadastr bilan kiritavering. Bitta tomonim bor, agar misol uchun ular muammo bo'lardi, agarda ular o'sha Zangiotada qolib ketsa. Zangiotada balkim qolib ketgandir. Zangiota tumani Toshkent viloyatiki bo'lgani bilan uni men o'tkazib beraman. Misol uchun bir o'sha spiskani olib Davron akaga bering, Davron aka menga bersinlar, men bir tekshiray. Agar ular Zangiotada qolib ketgan bo'lsa, ularni men surdirib olib keberaman. Faqat bez kadastr yig'ib beraman-da ularni. Siz kadastrni o'zingiz yig'asiz. Sababi kadastr u Zangiota tumanining kadastrida u eski kadastr bilan keladi. Shuning uchun menga bir imenniy nima edi, xonadon egasini pasport danniylari bilan ism, familiya, otchество, JSHR bilan yig'ib bering, men Zangiotadan bir tekshiray. Agar o'shda bo'ladigan bo'lsa, hammasini sizga surdirib beraman. Chunki u tuman viloyatlar orasidagini. Chunki aytolaman. Chunki to'g'ri, mana Zangiotadan oldin Zangiotadan mashinada o'tganda ayrim o'sha hududlarda zapretga berib qo'yilgan xabaringiz bo'lsa kerak bu masala bo'yicha. Shuning uchun ham ayrim ko'p xonadonlar o'sha kadastrni o'sha Sergelida o'tish uchun juda qiynalib yotibdi. Mana shuni ham aytmoqchi bo'ldim. Ya masala yo'q aka, men uni to'g'rilatib beraman. Просто menga o'sha spiskani bering. Imenniy spisk kerak. Ular bir tekshirib ko'raman, o'sha Zangiotada bo'ladigan bo'lsa, o'zim o'tkazib beraman hammasini. Bir ko'chaga birlashtirib, ko'cha qilib o'tkazib beraman. Ko'chadan o'zingiz surib olaverasiz qolgan joyingizga keyin. Bo'ldi, rahmat katta. Xo'p. Mirzo Ulug'bek tuman, marhamat.
Gapiring Mirzo Ulug'bek, Alisher gapiring. Alisher Kelabek. Assalomu alaykum, Sherzodaga. Mirzo Ulug'bek Alisher. Nima aka? Endi hozir mana ishlar jarayonida bir kitobga muammolar masala asosan o'sha tijoriy obyektlarimiz, ya'ni hokimiyatlarga tegishli bo'lgan, keyin boshqa tashkilotlarga, korxonalarga tegishli bo'lgan obyektlarni kiritish imkoni bo'lmayapti mana platformaga. Noma'lum xatodan o'tkazish. Qolmasdan o'chirib tashlaylik. Ha, o'chirib tashlaylik, ya'ni nijloy adilni uchotini yurg'izmaylik, to'g'rimi? Yo'q, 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 uni o'chirib tashlaylik. Men hozir baribir hammasi alohida noma'lumga qaytib tushgan paytida men ular xatlov tugatganlardan keyin yig'ishtirib olaman to'liq. Tushunarli. Yo'masam bizlarning o'sha rejamizdan ham bu sifralar kamayish kerak bo'ladi-da. Hozir bizda Toshkent shahri bo'yicha eng ko'p xonadon, ya'ni o'sha kadastr raqami bo'yicha 95 mingta rejistrdan o'tgan bo'lib turibdi-da. Biz rejamiz hozir 93% chiqdi, qolgan 7% shu chiqolmay, mana shu nima deydi, kerak emas ma'lumotlarning hisobiga shunaqa bo'lib turibdi. Iltimos bo'lardi endi shahardan ham. Xo'p, ikkinchi masalamiz nogironligi bo'lgan shaxslarni kiritishdi. Mana hozir hokim yordamchilari bilan gaplashyapmiz, ularni nomidan aytaman. Har bittasini nogironni bittalab kiritishyapti, nogiron deb. Shuning agar imkoni bo'lsa, shu belgilash tugmasi orqali shuni amalga oshirib bersa, ancha ishligi yengil bo'lardi, shunchaki. Yo'q, undan ham yengil qilaylik, avtomatga chiqarib beraman. Bo'ladi. Elektron hukumatga beradigan perechinda nimaning orasida, ma'lumotlar orasida nogiron, nafaqaxo'r olayotgan daromadi, rasmiy bandlik holati, boshqa davlat chet el fuqarolari pasport raqam seriyalarini tortib kelish, yana 3-4 ta narsa bor. O'shalarni agar ola olsam, masala yechiladi bu bo'yicha. Tushunarli. Keyin yana bitta iltimos bo'lardi, Sherzodaga bu xonadon egasi o'zgarayotganda yoki boshqa qanaqangdir bir o'zgartirishlar kiritilganda, shu onlayn tarzda bir marta kiritgan ekan, u yog'i yana o'zgaradimi yoki yana hokim yordamchisi uchun uni o'zgartiradigan bo'ladimi bu yog'i? Ochiq turibdi, sababi xatlov o'tkazyapsizlar, buni bizlar ham tushunamiz. Misol uchun boshqa fuqaro o'lgan, vafot etgan, boshqa narsa bo'lishi mumkin. Men hozir bilmayman, bir narsa deyishdi. Chunki bu hali tugagan yo'q, endi boshlangan narsa. Xatobi o'rtasidan oshaylik. Bo'layotgan harakatlarga nisbatan biz ham harakatlanamiz. Va shu bo'yicha endi iltimos bo'lardi, agar shu onlayn tarzda shu notariusni agar o'tadigan bo'lsa, yo'ni bazasi bilan bog'lab onlayn tarzda bizda ham o'zgarsa, ancha ishimiz yengilroq bo'lardi. Xo'p, buni men harakat qilaman, nimaga boylashga, kadastrda doimiy integratsiyaga boylashga, prosta kadastrda o'zini nima deydi, hozir vaqti bo'lmayapti doimiy integratsiyani boylashga. Bo'lgandan u yer elektronda ham birdaniga boylab qo'yardim. Prosta u bitishi bilan men kadastrda harakat qilaman, o'zlarini masalan bitishi bilan to'liq boylab qo'yishga. Tushunarli, rahmat. Sherzodaga shu masalada. Xo'p, xo'p. Tak. Hozir 2 sekundga shunday nima qiladi hozir bitta masala ham qoladi, hozir sekund toz nima qilaman. Kelib, ungacha yana savollar bo'lsa, nimalar yig'ib tursanglar, reaksiya ma'lum davron aka. Ha, ma'lum.
Uzr so'rayman. Shayxon Tohir, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, labbay aka. Shayxon Tohir tumanida Obinazir mahallasi Abdulla bo'laman, Hamidov. Labbay aka. Kichik 5-6 savol bor edi, shuni bitta-bitta aytaman savolga, birdan aytib ketaveraymi? Bitta-bitta aytaveraman. Birinchisi eng katta muammo propiska. Misol uchun o'zimni mahallamda bo'layotgan bo'lsak, bitta xonadonda 80 ta propiskada turibdi, lekin yashaydi 20 ta. Oho. Xo'p, 80 ta odamni xatlovdan o'tkazaverasiz aka, dvoyniy rashyot qo'yamiz. Hozir bugun gaplashib oldik. Bunday qilamiz. Doimiy yashash manzili degan tushuncha kiritamiz. Ya'ni o'sha siz aytgandek propiskasi Qashqadaryoda bo'lishi mumkin. Bu yerda ham xatlov o'tkazaveradi. Vaqtinchalik yashash manzili degan tushunchani kiritamiz. Ya'ni hozirgi kunda yashayotgan joyini. Hozirgi kunda yashayotgan joyi bu. Aha. Endi ko'rmagan odamni qanday xatlov qilamiz biz? O'sha sal noto'g'ri bo'lamadi deyman. Ko'rmagan odamni qanday xatlov qilamiz? Faktichki to'xtang, sizda hozir muammo nimada? Muammo sizda yozilganga nisbatan ko'pligidami yoki yozilganga nisbatan kamligidami? Mana kadastr bo'yicha kiritayapman. Bitta xonadonda 70 ta turibdi, propiska bo'yicha doimiy ro'yxatda 70 ta, yashaydi 20 ta. Men 20 tane kirishim kerak, endi qolgan 50 tasi men qanday izlab topaman? U odamni ko'rmagan bo'lsam, chet elga ketganmi yo boshqa joyga ketganmi? Qanday kiritaman? Topishga harakat ko'ring, topolmasangiz o'chirib yuboring. Yo'q, bu narsadagi mamlaka masalada. Shayxon Tohir Olmazor tumanlarida eski mahallalar bor-da, bular buzilishga tushgan. Buzilishga tushganda, ya'ni qo'shimcha uy, aniq mol-mulk olish maqsadida qarindosh urug'larni hammasi o'sha yerda propiskaga qo'yib qo'ygan. Va haqiqatda u yerda 10 ta odam tursa, 02-ga propiskasida 80 ta odam. Ertaga masalan o'sha joy buzilgandan keyin qo'shimcha uy joy olish maqsadida shunaqa bo'lgan. Ular haqiqatda bu odamni ko'rmagan hokim yordamchilar. Bu odam tanimaydi u odamlarni. 80 ta odam. Haqiqatda 10 ta odam yashaydigan, har doim yashaydigan 10 ta odamni biladi. Mana yemoshga propiska o'tkazib qo'ysanglar bo'lar ekan. Hazil bilan tushundim. Bunday bo'ladi, qarang. Biza hozir xatlov o'tkazayotganda, nima deydi, mertvoy dushini rasyotni olayotgan yo'qmiz. Haqiqatda o'shda bor fuqarolarni o'zini xatlovdan o'tkazing, qolganini o'chirib yuboring. Biza misol uchun kadastr ishini qilayotgan yo'qmiz, biz o'zimiz ishimizni qilamiz. Yoki misol uchun avir uchun ma'lumot kiritayotgan yo'qmiz. Tushunaro, keyin propiskasi yo'q odam bizda yashayapti-yu. Boshqa mahalla kiritib qo'ygan, deylik, boshqa tuman kiritib qo'yganda, men kiritaman desam, u boshqa tuman kiritib qo'ygan. O'shani biz ko'rsak bo'ladimi? Masalan, uchun nega hali ertaga chiqmaydi keyin aholi soni? Ko'rsangiz bo'ladi. O'shaning uchun aytdim-ku, hozir mana qarang, bunday bo'ladi. Dvoynoy boshdan kelaman, ya, uzr. Dvoynoy nima kiritiladi? Nima desam ekan? Dubl bo'lish imkoni mavjud, faqat dubl. Ya'ni dubldan 3 ta 4 ta bo'lishi mumkin emas, 2 ta bo'ladi xolos. Sizda propiskada o'tirgan bo'lsa, siz ham o'tkazaverasiz u fuqaroni. Ertaga misol uchun mana siz o'tkazib bo'ldingiz bugun, ertadan keyin ko'chib ketdi-da, borib Yakkasaroyga borib o'tirib oldi. Bir so'z bilan aytganda, u yerda prosta arendaga uyni oldi, o'sha yerda yashayapti. U yerda ham hokim ruxsat berasiz. Ha, u yerda ham hokim yordamchisi o'tkazaveradi xatlovdan, lekin uniki vaqtinchalik yashash sifatida o'tadi. Agarda sizda propiskasi turgan bo'lsa, yoki naborot bo'lsa, u o'tkazmagan u hali, lekin siz o'tkazyapsiz, sizda lekin propiskasi sizda emas. Shuncha sizda vaqtinchalikka o'tadi, siz u yoq bo'lsa o'tkazgandan keyin doimiyda o'tiradi. Lekin uchinchi odam kiritaman desa, uje qo'ymaymiz. O'sha momentda siz kiritayotgan paytingizda, misol uchun, dополнительный siz kiritayotgan paytingizda, mana bu fuqaro mana bitta ro'yxatdan o'tgan. Shuni siz biling deb turib, sizga chiqarib beraman. Qaysi viloyat, qaysi tuman, qaysi mahallada o'tirganini, doimiy propiskasi. Tushunarli. Xo'p. Keyingi savol, qarindoshlik darajasi bo'yicha boshqa degan joyga taklif bo'lardi qo'shsakda, mana jiyani yo bo'lmasa qaynisi degan haligi boshqa ko'payib ketib qolyapti-da. Ertaga bu ham savol bo'ladi, kim bo'ladi? Kimdir ijarachilar bor. To'g'ri, ijarachini ham alayh qo'yapmiz. O'sha punktlarni ajratib qo'yirsa, bunday band qilib turib osonroq bo'lardi. Ertaga hisob-kitob qilishga ham yana qayta-qayta qaytavermasdik bu narsaga. Bunday qilaylik, aka, imkon bo'lsa menga polniy qarindoshlar perchinni bering. Kim kerak yana? O'shani kiritib. Ha, o'shani. Eli boshqaga biz do'stib bersa, o'zimiz yozib kiritib qo'yaveramiz-da. Yoki hammalarga bir xil bo'lsa aytganingizda, perichin beramiz bo'lsa. O'shada perichin bering, Davron aka, menga bersangiz, o'sha perichinni men kiritib beraman, o'sha perichinni qo'shimcha qilib. Siz aytdingiz, unaqada hokim yordamchilariga boshqa degan joyga yozishga o'ziga do'stib beringlar, o'sha qayni ukasi, qayni singlisi deb o'zi yozib beradi. Yaxshi bo'lardi.
Bu prosta hazır ne kabul edigen bosa, şeyvadan kep çıkıp durup bize kim topamıyor ulamız. Harklı piştada. Suat klubu mey, doğru. Bitti, menge standart berseniz mi soru için? Bana Şerzot, bundan taşka hiç kaysa bu miydi siz, ben kırtı veremem, yetiraz yok ki. Şunarlı, taklif biramız bunu. Kiyengisi, misal için, kalege, içkerde cazda otetkenler var, iyi ki çitilge çıkartkenler var. Nara resmi çıkartken, onlar da kuru bu mey yaptı da, şunu birinciye bir alak gitsek. Nara resmi çıkartken, migrantlar, nara resmi çıkartken. Nara resmi bu sayım, resmi bu sayım, o şuan cöyge çitilge çıkartken diyeyim, kısmaya kırtık etiraz sunak. Bizim Rus'ta kırtıyoruz ya, mısın? Ha, Rus'ta kırtıyoruz. Onda nima yo'q, onda muammo yo'q, o'sha qismda turibdi-ku. Qani u? Oxirgi savol. Mana mana turibdi-ku, xorijga ketgan debdi. O'shani kiritib keturinglar, aka, bizga topolmasak, sizlar kiritib beringlar, biz ana buni tanib bo'laylik. Ma'lumotni teng legallashtiraylik, harakat qilaylik. Tushunarli. Davlat uylari bor keyin bizda, kadastr raqamiga qanaqa kirib kiritamiz uni? Kadastr raqami davlat uylari bor-da. Xo'p, davlat uyining kadastr raqami davlat tashkilotining nomida bo'ladi, to'g'rimi shunaqami? Ha, o'shanga qarindoshlik yoki ijarada turmaydilar, o'shani toifaga ajratish ham qiyin bo'ladi. Kadastrsiz kirding. Kadastrsiz. Yoki bo'lmasa shunarli qolaversin, qolaversin-da ijarani belgilab turib kirib ketavering aka. Ijara deb turib kirdi. Ha, shaxsiy emas, ijara deb belgilab kirib turing. Kadastr turibdi, mana siz tortyapsiz, tortayotganingizda o'sha gosimushto sifatida chiqib keladi-ku narsa, xatlovdan o'tkazasiz, haqiqatda turar joy. Bitta fuqarolar yashayapti. O'shani o'tkazganda prosta tepa qismiga ijara deb belgilasangiz, u narsani plus minus rasyotga to'g'ri keladi, qonunchilikka ham to'g'ri keladi narsa. Ijaraku bu haqiqatda. To'g'ri ijara, lekin tekinda u o'shaning uchun ertaga soliqchilar ijarani olib turgan ekan. Yo'q, u narsani bizga faqat hech kim hech qanaqa ma'lumot berish niyatimiz yo'q. Ertaga siz aytgandek soliq davay menga beradigan paytida o'shunaqa ograничение bilan beramiz. Bitta davlat uylari ham bor, bitta anu ham bor, voyennilar uylari bor misol uchun. Shuni hisobga olib ehtiyot bo'yiladi. Pasport bor, tug'ilgan yili bor, lekin sanasi yo'q, oyi yo'q. Ular tortmayapti xatlovda. Yo'q, rozi emasman. Bunday qilasiz. Buni ham tortsa bo'ladi. Boshqacharoq qilib. Qanaqa edi? Hozir men ko'rsataman. Misol uchun mana noto'g'ri kiritasiz. Fuqaroni ma'lumotlarini ma'lumotlarni noto'g'ri kiritasiz, topa olmaydi. Topolmagan paytida ana u graf ochilishi kerak. Yangi qo'shishda qo'shasizda, misol uchun AB 1 2 3 4 5 misol uchun bunaqa deylik. Topolmagan paytida ruchnoy tahrirlash degan knopka qani topolmayman chunki. Ruchnoy tahrirlash degan knopka chiqadi adnim so'vim. Hozir men uni video roligini ham qilib beraman, qilib berib tashlayman qanaqa qilib uni chiqarishdi. Familiya ismi sharifini to'liq kiritasizlar, tug'ilgan yilini faqat yozasizlar. Sizlarga chiqib keladi o'sha fuqaroning pasport danlaylari. O'shnaqa funksional bor, prosta uni ko'plab bilmasa ekan, ko'plab ishlatmasa ekan, undan nimani ham guvohnomani ham topsangiz bo'ladi. Bunday qilaylik, men guvohnomani ko'rsating, o'zimnikini bo'ladim. Hozir nima prosta для demonstratsiya qilaydi. Misol uchun tug'ilganlik haqida guvohnoma. Misol uchun P. Xo'p. Xo'p, mana chiqmadi, ko'rdingizmi? Ma'lumot topilmadi deb kelyapti. O'shanda xani belgilab turib ketdi. Misol uchun Atajanov. Sherzod. Xo'p. Lotinda yozasiz faqat. Atajanov Sherzod, misol uchun familiyani o'zi yetadi. Qidirishni bosgan taningizda ma'lumotlar keladi. Lekin yana asabim buzib ishlamayapti bu narsa. Qarochi, bu narsa ishlaydi. Hozir men 1 minut tushunarli. Hozir 1 minut to'xtab turing. Boshqacha qilaylik. Atajanov o'g'limikini yozaydi. Mana. Mana shunaqa formatda tug'ilganlik haqida guvohnoma kelishi mumkin. Agar pasporti bo'lmaydigan bo'lsa, bo'ladigan bo'lsa, pasportini o'zi keladi. Faqat o'sha familiya, ism, sharif, ochistvasini to'g'ri yozishingiz kerak bo'ladi. Tushunarli. Buni hozir qo'shimcha ravishda ruchnoy kiritish degan knopka qilib beraman. Misol uchun sizlar qidirib ko'rasizlar, topa olmasangiz, ruchnoy kiritasizlar.
Oxirgi kichkina ikkita savol. Bitta uchastkada 4 ta darvoza, lekin bitta kadastrda, u xo'jalikda 11 ta xo'jalik yashaydi, u xonadonda 4 ta darvozasi bor, lekin bitta kadastr. Toifasiga ertaga keyin ta'sir qilmaydimi? Ikkitasi kambag'al, ikkitasi o'ta nochor. Yo'q, yo'q, aytdim-ku, toifaga faqatgina, misol uchun, birinchi kambag'alni belgilaydigan bo'lsangiz, unga asos kerak yoki bo'lmasa o'sha ijtimoiy himoyada o'tirgan bo'lsa, o'shalar kiritasiz xolos. Chunki bitta haligi kadastr bo'lgani bilan 4 ta xo'jalik-ku yerda, 11 ta xo'jalik-ku, 4 ta haligi bo'lsa, bir-biri bilan gaplashmaydi-da, endi haligi bitgan shunaqa bo'lib ketgan ko'rsatmaydi kadastrini. Sal masala bo'lyapti-da o'sha uchun. Pustoy kiriting kadastrdagi. Rushloy yo'qda kadastr boshqasi. Pustoy. Alohida xonada qilib. Alohida xonada qilib yuraymi shuni? Misol 230 bo'lsa, 230 A qilib kiritaylikmi shuni? Xonadonda alohida qilasizlar-da, lekin kadastrni kiritmay saqlashingiz mumkin bo'ladi. Shunlarda oxirgi savol, metrkalarda savolga bo'lyapti, metrkalarda. Shunaqa bo'ldi praktikada, metrkani kiritsak xatoda qaytarib yubordik, ZAGSga yangi metrka berdi. Bundan tashqari metrkani tortmayapti keyin. Ko'p haligi boshqa hamkasblarimiz shunaqa tortmayapti-da. O'sha bitta nimayapti, tortmayapti. Bitta reshenya yoki hozir ko'rsatgan reshenya ham familiya ismi sharif bo'yicha poisk berasizlar, metrikani to'g'ri parametrga chiqarib beradi. Ikkinchi reshenya o'sha sizlar aytgandek, ikkinchi reshenya borasida ZAGSga yuborib yuborasiz, ZAGSga to'g'rilab keladi. Bu GCPning xatoligida, GCPda nimani, ZAGS nimaydi? Qarochi adliyaning xatoligi o'zining platformasidan ma'lumotlar bazasida o'sha xatolik bo'lyapti. Bunday narsada bizaga kelyapti, ham to'g'ri ham kelyapti, ham noto'g'ri ham kelyapti. Shu narsalar ular o'zida chalkash bo'lgani uchun bitta reshenya o'zi eng to'g'ri reshenya ZAGSga qaytarib yuborishda fuqaron bor to'g'irlab kelish. Lekin uni imkoni bo'lmagan joyda sizlar misol uchun bu yoqdan vaqt qisyapti, bu yoqdan nima bo'lyapti, shuni hisobiga mana shu hozirgi ana narsani men ruchnoy knopka qilib chiqarib berib qo'yaman. Rahmat, savollarga javob oldik. Xo'p. Sadoqat, bilmadim, MFA shakl deb. Lambek aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Lambek aka. Chetdagi savolim qisqacha bo'ladi. Xabaringiz bor, men bu xatlov boshida o'tkazib o'tganimizda masalaga duch keldik. Ya'ni birinchi dastlab o'zimiz kiritishni boshladik. O'sha bir ko'chaga kimdir uyini o'zimiz kiritib, pasport danilari bilan kiritdik. Undan keyin sal yana strategiya ham o'zgardi. Bilsangiz, mahalla bo'yicha o'sha markazlarimiz orqali biriktirishni boshlandi, o'sha noma'lum hududlardan. Undan keyin yana o'zimizni mahallamizni noma'lum hudud deb tashab berildi-da. Uni ko'chasi, uyini aniqlab kiritdi. Endi vaholanki biz bitta ko'chamizda deylik, misol uchun mana Husanov qoladigan bo'lsak, Husanovni o'zi 3 ta deb qoyotdi-da. O'sha bitta uyimizni biz 3 ta qildik. Bularni endi savolni qisqaroq qilaman, qaysi biri prioritetda bo'ladi? Biz qaysi biri uchun bilan ishlaylikki, qolganini o'chirib tashlashimiz kerak. O'zimiz kiritganimizdami yo o'sha mahalla markazdan tushirib berilgandan mahalla bo'yi markazdan yoki o'sha o'zimiz noma'lum hududda o'tkazganimizdami, qaysi birini mana ko'pchilikda bo'lsa kerak o'sha. Hozir 3 ta fuqaro turibdi-da, men hozir riskka borib hech qaysini o'chirmadik, faqat o'chirmadik, lekin turibdi. Buni qaysi biri prioritetda? Baribir biz ertaga shu to'g'ri olishimiz uchun ikkitasini o'chirib tashlashimiz to'g'ri keladi-da, o'chirib tashlashimiz. Men ochiq gap muammoni tushundim aka, bu muammoni hozir sizdan eshityapman. Ochiq gap. Hozir men gaplashaman deb qilamiz. Uchoy ham xatodan o'tkazilgan, to'g'rimi? To'g'ri. Agar shunaqa, shunaqa bo'ladigan bo'lsa, bitta mahallada bittadan ko'p o'sha JSHR powtor bo'ladigan bo'lsa, o'sha avtomatim sekin o'chirishni boshlaymiz bu narsani avtomat ravishda. Yoki bo'lmasa, hozir men aytaman, menimcha uchoydan bittasini o'chirsam hech narsa bo'lmaydi-yu, lekin men hozir aniqlashtirib Davron akaga yozib yuboraman. O'zimga yozib oling. Bitta MFA. Endi men prosta ertaga hisoblaganda sizlarda algoritmlar hisoblaganda qaysi o'sha kadastrdan tushgan bo'yicha ishlanadimi? Ertaga o'zimiz kiritgan bo'lib turib, uni agar kadastrnikini o'chirib yuborsak, algoritm o'qimasa ertaga KPI baholashida ham minus ketib qolmasin degan mazmunda so'rayapman. Tushundim aka, men aniqlashtirib Davron akaga yetib boraman yoki bo'lmasa o'zimiz avtomatni o'chirib beramiz bu narsani qaraymiz vaziyatga bo'ladimi? Katta rahmat. Xo'p, Olmazor tuman, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Labi aka. Xo'p, bizda ham savollar bor, xatlov bo'yicha.
Birinchisi, mana bitta fuqaroni 3 ta uyi bor. Misol uchun u qo'shni boshqa tumanlarda ham bo'lishi mumkin-da, mana Olmazor tumanida bitta uyi bor, Uchtepa, Sergeli, shunaqa 3 ta tumanda uyi bor. Lekin o'sha 3 ta tumandan bittasida, misol uchun Olmazorda uni birinchi xatlovdan o'tkazdi, emin o'sha Ishmatov Toshmat. O'shani 3 ta uyi bor. Shuni xatlovdan o'tkazgan vaqtida keyin Sergeli va Uchtepa tumanidagi hokim yordamchilari uni nimadan xatlovdan o'tkazaman desa, ichiga kirgan vaqtda Olmazordagi uyini kadastrlar avtomat chiqib qolib, uni o'zgartirishga dost yo'q bo'lib qolyapti. Tushundim. Bitta uy masalasiga keladigan bo'lsak, bugun juda ham o'shani masalasi boshni qotirdi. Qanaqa qilib uni uchot qilamiz, nima qilamiz? O'sha boshda aytganim, hozir Shayxon Tohirga ham aytdim. Hozir faqat 2 marta qaytarilishi mumkin. 2 marta qaytarilganda ham faktichki qatta yashayapti ular. Olmazorda ham yo boshqa tumanda ham. Tushundim. Bizda Olmazorda ko'pmani yashaydi, lekin xonadon haqida gap ketyapti. Xonadonni biz qatlovdan o'tkazishimiz kerak. Uyga kimdir qo'yishimiz kerakmi? Qatasi boshqa. Tushundim aka. Mana shunga so'rayapman, qarang. Faktichki qayerda yashayapti? Olmazordami yoki boshqa tumandami? Xo'p, Olmazorda yashayapti. Olmazorda yashayotgan bo'lsa, o'sha postoyan i propiskasi postoyanni qayerda uni? U nomida bo'lishi mumkin, lekin postoyanni propiska 3 ta bo'lmaydi-ku, bitta bo'ladi, to'g'rimi? O'shandan kelib chiqib turib harakat. Postoyanniy propiskasi bizda bor, misol uchun bu postoyanniy propiskasi Olmazorda, lekin nomida uy bor, ana Shayxon Tohirda. Shayxon Tohirdagi uyda ham xohlasa hokim yordamchisi xatlov o'tkazishi mumkin, lekin u nima deydi? Xonadonda yashayapti sifatida o'tmaydi-da. U qanday aytsam ekan? U shunaqa format bo'ladiki, misol uchun sizda propiskada o'tgani bilan balkim Shayxon Tohirda haqiqatda yashar. A sizda balkim ijarachi turar yoki bo'lmasa uyi bo'sh turar. Shundan kelib chiqib turib faqat 2 ta qoladi xolos. Qolganlarini ham misol uchun kiritaman degan paytida ularni uje inobatga olmaymiz. 3 ta bo'ladigan bo'lsa qolgan uylarni inobatga olmaymiz. Siz bu yerda fuqaroni xatlovdan o'tkazyapsiz-ku, oilani, xonadonni emas. Xonadonda siz nimasini ijtimoiy ahvolni tekshirayotgansiz. Xonadonda siz yashayotganligini privyaska qilib turib nimasini olyapsiz? Ota nimadir qarindoshlik qismini olyapsiz. Lekin oilani ijtimoiy ahvoliga nisbatan tortyapsiz. Ijtimoiy ahvolini misol uchun bilishi mumkin, faktichki yashagan joyida bilishi mumkin. Yoki bo'lmasa propiskadan o'tgan joyida bilishi mumkin. Sababi uni qo'ni-qo'shni, misol uchun mahalla raisi boshqa-boshqa ma'lumotlar nima beradigan, nima tashkil aynaqalar bor. Qo'shimcha o'sha mas'ul shaxslar bor. Shuni obatga olgan holda shuni 2 ta bo'ladi xolos. Xo'p, 10 ta uy bo'lsa, lekin 2 ta joy bo'ladi. Bittasi o'sha birinchi kiritilgan propiska joyi, ikkinchisi faktichki yashaydigan joyi. Undan ortig'i kiritilmaydi. Ortig'i bo'ladigan bo'lsa, o'chirib yuborish mumkin. Tushunarli. Keyingisi. Xo'p, mana hozir mahallalarda o'ziga xonadonlar tashlab berildi kadastr tomonidan. Misol uchun bitta mahallada 1000 ta xonadon bor. Lekin kadastrda ro'yxati bo'yicha o'sha agentlik riyosat tomonidan mahallalarga 8 ta xonadon tashlab berildi. 200tasi yo'q. Hokim yordamchisi uni o'zi yurib mahallani aylanib 200 tani qo'lda kiritganda saqlandi qilib chiqyapti, lekin o'sha qo'lda yangi qo'shib kiritilgan xonadonlar nimaga qo'shilmayapti? Xonadonga qo'shilmayapti. Yo'q, qo'shilmayapti. Tushundim. 801 bu qo'shilmayapti. Tushundim. Agar SWOT haqida gap ketayotgan bo'lsa, SWOT o'zgarmaydi, u qotirilgan sifra, o'sha kadastrdan kelgan ma'lumot, men yana bitta qaytaraman. U men uchun, u respublika uchun, u Mirzoq aka uchun faktichki kadastrdan nechta kelganini biz bilib turishimiz kerak. Ertaga misol uchun tekshiruv boshlansa bo'lgan paytda nima kadastrdan shuncha olganmiz. Mana shunaqa ma'lumot asosida ishlayapmiz degan ma'noda ko'rsatish uchun. Agar siz misol uchun boshqacha aytayotgan bo'lsangiz, men balki noto'g'ri tushungandirman. Saqlaganimda meni mahallamga kelmayapti, yo'q qolyapti deydigan bo'lsangiz, u ham muammo bor. Uni ham hozir ustida ishlayapmiz. U qanaqa bo'lyapti? O'sha siz kiritgan 801-chi xonadon sizga saqlamayapti-da. Qayerda yotgan bo'lsa, o'sha joyga saqlab qo'yapti. Tushunyapsizmi? Uni joyiga olib kelish kerak. Hozir shuni ustida ishlayapmiz. Bugun xudo xolasa bitkazib qo'yishimiz kerak. Uni bir ikkita xatolik ketgan ekan, shu xatolarni to'g'rilashga harakat qilyapmiz. O'sha 1000 taga chiqadi, xudo xolasa. Siz saqlagan joyga olib borib qo'yadi u narsa. Tushunarli. Keyin agar nima bo'lsa, bizda ikkita taklif ham bor edi-da, bir bersak shuni. Misol uchun mana hokim yordamchisi xatlovni o'tkazdi, xatlov jarayoni tugadi, o'tdi. Endi bir o'tdi, ikki oy o'tdi-da, o'sha uyning egasi xonadonni sotib yubordi uni. Misol uchun kadastrda
kadastrda o'sha uy egasi o'zgaradi. Yana hokim yordamchisi uni kimdir qiladi, kimdir qilmaydi, qolib ketadi. Boy aytganingizda biz oilani xatlovdan o'tkazishimiz kerak, to'g'rimi? O'sha xonadon egasi, ya'ni oila a'zolari o'zgargandan keyin o'sha kadastrda o'zgargandan shuni platformada xonadon oila a'zolarini o'sha o'zgaradigan qilib berish imkoni bo'lsa yaxshi bo'ladi. Yaxshi taklif. E'tiroz yo'q. Masala integratsiya bor, taqaladi. Integratsiyada nima muammo bor? Hozir kadastr men qanchalik iltimos qilmay, yalinmay, yolvorman, ular integratsiyaga hali rozi emas. Sababi o'zlarining tizimini ish ko'p ekan hali, shuning uchun pakashto yo'q deb turibdi. Imkon bo'lishi bilan men uni boylab qo'yaman, chunki bu kerakli narsa. Siz aytgandek o'sha izmeniyani ham ko'rib turishimiz kerak. Kim ketdi, kim keldi, kim qayerga bordisini ko'rib tursak o'zimizga ham yaxshi, dinamichni nima bo'ladi? I o'sha hokim yordamchilari tomonidan aktual ma'lumotni kiritishga sabab bo'ladi. Buni harakat qilamiz to'g'ri joyga qo'yishga, lekin menimcha birinchi choyli oxirgacha bu narsa bo'lmaydi lekin. Sababi bu o'sha masala menda bo'lganda men uje davno nima qilib bo'lgan bo'lardi, ochig'iga. Masalan, so, o'tgan yildan beri anovi ham cho'zilib yotibdi-ku, anovi bo'sh turgan binolarni kiritish, hali ham birovlar platformasiga kiritib, Chrome kirib boshqasi bo'lib yotibdi. Shuni ham hozir harakatdan qilyapmiz to'g'irlashga, kisajilenyu hali bitgani yo'q. No, harakat qilaman aka, hamma yo'qda o'sha integratsiya asosida o'zimizda bo'ladigan qilib turib, o'zimizdan ma'lumot chiqadigan qilishga. Yana nima taklif? Ikkinchi taklifimiz mana hozir mahallalarda xatlov o'tkazilib, ma'lumotlar shakllantirilyapti. Endi mana kimda hozir misol uchun svot vaqti keladi, endi hokim yordamchilari aylanadi yuradi to'g'ri, lekin misol uchun o'zimiz platformaga hokim yordamchisi platformasiga xotin-qizlar, yoshlar platformasini biriktirilyapti, integratsiya qilinyapti. Endi mana shunday vaqtda misol uchun so'ralishi mumkin, hokim yordamchisida nechta xotin-qizing bor, nechta yoshlaring bor, nechta yoki o'sha 50 yoshdan yuqoring bor degan vaqtida o'ziga svot tayyorlashligi uchun bu ma'lumotlar hammasini o'sha 2023-dagi o'tkazilgan xatlov ma'lumotlarini Excelga yuklash funksiyasi qo'shib berilsa ham yaxshi bo'ladi-da. Fuqarolarda o'sha pasport seriyasi, sher, ism, familiya, ko'cha, xonadon raqamlari bilan ma'lumot to'liq bo'lsa, nima deydi? Ma'lumot shakllantirishda yaxshi bo'ladi-da bu. To'g'ri to'g'ri gap aka, uni o'zim ham tarafdoriman. Faqat o'sha aytganimdek, haligina ham aytdim, 5 ta svodni alohida tab qilinyapti, o'sha tablar ichida bo'ladi bu narsa. Uni talab taklif e'tirozga qarab turib, misol uchun qaysi turdagi parametr, qaysi Excel ko'rinishda kerakligini, misol uchun Davron aka bersalar, menga mamma kerak desa, boshqa viloyatlar bersa, mamna qamna qalsa, o'shanga qarab turib, men o'zi o'ylab turgan narsa ham bunday bo'ladi. Menimcha subsidiyani filtrini ko'rmagan hech kim. Ularda zo'r filtr qilingandi, o'sha filtrni olib kelib qo'yaman bu yerga. Hokim yordamchilariga bilmadim qanchalik bu narsani chiqartirib bera olaman, lekin tuman bilan viloyatga chiqartirib beraman. O'zingizlarga kerak bo'lgan ustunlarni belgilab turib, bitta Excelga tortadigan qilib beraman. Ey, xuddi shunaqa mahalla kesimida xolasanglar, xolasanglar tuman kesimida, xolasanglar o'sha nomma-nom xonadon kesimida chiqaradigan nima bo'ladi, filtr bo'ladi. Uni harakatdan qilyapmiz. Bugun birinchi sotkani tugatib olaylik, aka, keyin nimada qilib beramiz o'sha filtrni. Harakat qilaman hokim yordamchilariga ham tushirib berishga bu narsani. Bu qanchalik kerak bilmadim hali. Qarab ko'ramiz, bo'ladimi? Keyin mayli, bitta savol esdan chiqib qoldi-da. Mana kadastr bo'yicha xonadonlar soni deyilgani bor-da, o'shanda hech qanday svotga shakllanmayapti. Bu hech qanday nimasi yo'qmi buni? Yo'q, yo'q, yo'q. Unga matematika bo'yicha yonida. Yo'q, kadastrning ma'lumotiga qaramanglar. U narsa men uchun u sizlarga kerak joyi yo'q, sizlarga ta'sir qiladigan joyi yo'q. Men kadastrdan olgan ma'lumotlarimni ko'rib turishim uchun 8 million 100 ta turar noturar obyekt olgan bo'lsam respublika bo'yicha o'shani qanchaga oshdik, qanchaga nima anov kiritilganini ko'rishim uchun. U ne bo'lay chem nima deydi? Sifra deydi-yu. Bu narsaga e'tibor qaratmanglar. Hozir yangi xatlovda ham buni, yangi sodni jadvalda ham bu narsa bo'ladi, lekin uni ta'siri yo'q. Asosiy ko'rsatkich statistika ma'lumotlari, uni ham hozir statistika bilan gaplashib, tuman kesimida olishga harakat qilamiz. To'g'riroq ma'lumotlar. Sherzod aka, mana shuni davomida. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, labi aka. 65868 ta beryapti-da Olmazorda. Lekin bu yerda noturar obyektlar ham chiqyapti-da. Biz uni 100% qila olmaymiz-da. Sababi hokimiyatni balansida o'yla bor bu yerda. Shunaqa. Hokimiyatni o'zi ham bor. Hokimiyatni o'zi ham bor. Bog'cha ham bor, maktab ham bor. Bog'cha ham, maktab ham bor. Keyin mana misol uchun bir ikkita xonadonlar bor, shunaqa bilan duch keldi, hokimiyatni balansida, ya'ni
anaqa bo'lgandi, biz xo'z o'yla bo'lgan, hokimiyat uni olgan, lekin uni kadastr chiqmayapti, lekin o'tdi fuqarolar yashayapti. Tushundim aka. Fuqarolar yashayotgan joyda biz aytdim, biz kadastr kiritib o'tinglar, nariga noturar joylar, hokimiyat u, bog'cha nimalarni o'chirib yuboringlar. Sizga tumaningizga noma'lum bo'lib tushadi aka, oxirida men uni bir tekshirib o'zimga yig'ishtirib olaman, nimani to'g'rilab beraman statistikalarni. O'tkazib bo'lganlardan keyin. Rahmat. Xo'p aka. Keyin yana mana xo'p fuqarolarga ko'rsatilgan yordam turlari, boshqa ko'rsatilgan yordam turlari degani bor. O'shanga hokim yordamchilari misol uchun aytganingizdek kiyim-kechak, oziq-ovqat yoki boshqa turdagi moddiy yordamlar berilgan. Shularni hokim yordamchisi qo'lda kiritgan vaqtida saqlanayotgan boshida bilaman, men o'zim ham ko'rdim. Lekin hozir mana mana kechagi haftadan beri hokim yordamchilar kiritgan vaqtda saqlanmayapti. Menga bitta screen tashlab bering aka. Men qaratib beraman, bo'ladimi? Saqlanmayotganini bitta ko'ringda men haqiqatda saqlanmay, balki o'shani muammoga borib taqalar yana anu boshqa mahallani tortib kelganlar ki saqlanmayotgandir, boshqa muammodir balki. Siz nimani berasiz? Silkasini berasiz, screenini berasiz. I ma'lumotlarni o'zini ham bering, nima saqlash kerakligini men o'zim ham saqlab ko'ray, balki muammo shu dostupdadir. Dostup noto'g'ri qo'yilganlar, o'shanga qarab turib men qilib beraman, bo'ladimi? Bo'ladimi? Shirzodaga yana mana hokim yordamchilaridan taklif tushyapti. Ya'ni 2022-yilda xatlov qilinganda, ya'ni pagalovam hisoblanganda, o'tdi propiskada turadimi, vaqtinchalikmi, u qiziqtirmagan. Faqat xatlov qilayotganda, Excelga ana qilayotganda, men o'zim ham qilganimda esimda, yashaydi, yashamaydi, vaqtinchalik ro'yxat, ijarada turadi degan anaqasi bo'lardi. Hozir 2023-da yo'q bu narsa. Endi fuqarolarga sharoit yaratish maqsadida, misol uchun hozir kadastr qo'yganda avtomatikki propiskada turganlar kelib tushyapti-da. Bizanikini bilasiz, Olmazor tumani katta-da, anaqasi aholisi ko'p, yerli hududlar bor, o'tdi ro'yxatda turib yashamaydiganlar bor. Ular boshqa hududda yashaydi, lekin kelin bo'lib chiqqan, o'zi farzandli bo'lgan, yaqinda navarali bo'ladi-da, ularni propiskasi boshqa joyda. Ularni qanaqa qilib hisob bo'ladi? Misol uchun ruchnoy kiritib, yoniga yana bitta anaqa ro'yxatda turgan, ro'yxatda turadi, yashamaydi yoki ro'yxatda turmaydi, yashaydi degan ichek ochib berilsa, ertaga bularga amaliy yordam ko'rsatilayotganda, ya'ni fuqaro sansarar bo'lmasligi uchun, sen viloyatda turasan yoki boshqa hududda turasan, sen bor o'sha yerdan ol desa, o'tki hokim yordamchisi aytadiki, sen menda ro'yxatda o'tirgansan, lekin yashamaysan deydi. Bunaqani qanaqa qilaylik? Xo'p, birinchi momenti, aka, pagalovam hisoblaysiz, faktichki yashayotganga nisbatan. To есть, misol uchun, bunday olib qaraydigan bo'lsak, meni ham sinim Qashqadaryoda yashaydi, lekin propiskasi hali ham o'zimiz uyida turibdi. Uni lekin Qashqadaryoga kiritadi, mendagi hokim yordamchisi uni chiqarib tashlaydi, sababi yetta yashamaydi, propiskada turgani bilan. O'sha faktichki yashayotgan oilaga nisbatan xatlov o'tkazasiz. Endi yordam qismiga keladigan bo'lsak, aka, men pakka ko'rmadim, balki men ko'rmagandirman, чтобы prinsipialni propiskaga nisbatan boylangan kreditda ham xohlagan joydan oladi, subsidiyani ham xohlagan joydan oladi. Men hozircha ko'rmadim. Balkim bu bitta joyda bordirki, qaysidir tizim, davlat tashkilotining tizimida o'sha majburiy qilib qo'yilgandi. Endi buni, к сожалению, bizda tizim bo'lmagani uchun men bir narsa deya olmayman ularga nisbatan, lekin o'zimizda aka jostka nimaga propiskaga boylangan joyi yo'q, xabaringiz bor. Misol uchun, men ham hozir subsidiya olaman deb, Olmazordan olaman deb turib, belgilasam, prinsip deb hokim yordamchisi meni qidirib keladi, telefon qiladi-ku, to'g'rimi? To'g'ri, lekin mana bu oxirgi tekshiruvlar o'tkazilganda natijadan kelib chiqib aytaman deb bu narsani, ya'ni prokuratura nimaga bu yerda yashamaydigan fuqaroga berding deyapti. U bermaslikka haqqimiz bormi? Qonunchilik bo'yicha. Qarorda ko'rsatilgan yashash manzili bo'yicha deb aytilgan. 55-qarorda ham, 252-da ham aytilgan. Ya'ni 252-da yashash manzili bormi aka? Sekund hozir. Subsidiya bo'yicha bor shunaqa punkti. O'z hududida yashayotganlarga beriladi, tavsiya beriladi degan joyi bor. Ya to'g'ri aka, o'z hududida yashayotgan hokim yordamchisi tomonidan o'rganish o'tkaziladi degan hududdagi, to'xtang, u propiskaga boylanmagan-ku aka.
Menimcha propiska deb yozilgani yo'q edi. Bu общий gap ketgan. Propiska boylanmagan, to'g'ri, lekin bunaqa holatda nima qilinglar? Mana ertaga obezapasit qilish maqsadida deyapman, hokim yordamchisini. Hududida mana hozir kadastr kiritganda avtomatikki kelib chiqyapti, to'g'rimi? Propiska deb turganlar. Bu xatlovni o'shani o'tkazyapti. Yashaydi, yashamaydi deb, boshqa deb anaqa qarindosh urug'ini qo'yyapti. Lekin menda yashamas ekan deb kiritmaydi. Yashash manzilidagi qarang. O'zida yashayotgan bo'lsa ham, propiskasiz bo'yotgan bo'lsa, hokim yordamchisi kiritmayapti buni. De, ertaga misol uchun kredit berishdi yoki subsidiya berishdi, fuqaro sarson bo'lib qolmaydimi deyapman. Bu narsa qiyin masalada. Qonunchilik bo'yicha qiyin masala. Hozir men buni misol uchun Odiljon aka, Odiljon aka selektor o'tkazganda, o'z o'tkazganlarda men bu DSK deb anaqa Odiljon aka aytdiki, faqat propiskada turganini bo'yicha xatlov qilasizlar dedilar. Yo'q, yo'q, propiskada turganini o'zi bilan qilsanglar aka ancha-muncha fuqaro qolib ketadi. Misol uchun Qashqadaryodagi tova qildim, hokim yordamchisi bu yoqqa kelib o'tkaza olmaydi-ku u narsani. To'g'ri. Bu noto'g'ri bo'ladi. Hozir bunday qilaylik, o'zi qonunchilik bo'yicha любой odam любой joyga murojaat qilishi mumkin. Uni haqqimiz yo'q ograничить qilishga. Hozir xatlovdan o'tkazuvringlar aka, bu narsa prinsipi ta'sir qotgani yo'q-ku. Biz uni odamga nisbatan boylab chiqyapti, fuqaro olgan yordamini. Xonadonga nisbatan emas, olganga nisbatan. Misol uchun, faktichki oilasidan mash fuqarolar olgan deb ko'rsatyapsiz-ku, men bu oila polni olgan deb ko'rsatmayapsiz. Shundan kelib chiqib harakatlanamiz-da unda. Потому что hozir agar yo'q deb jostka manzilga nisbatan boylaydigan bo'lsam, u undan battar jinnixona bo'ladi. Poverte mne. Sherzod aka, mana Muhammadxonov Oybek deylu, Olmazor tumanida palonchi adresda yashagan. Ya'ni ro'yxatda o'tirmagan, yashagan. Kelganda pagalavam, misol uchun ayol bola chaqasi bilan kvartirant bo'lib turganmi, boshqa bo'lib turibdi. Unga o'tgan yili hokim yordamchisi kredit yoki subsidiya berdi. Endi 2023-yilda kadastrdagi boylangan bo'lsa, Muhammadxonov Oybekni boshqa hudud tortib ketib qoldi. Amaliy yordami bilan birga hokim yordamchisi u ko'rinmayapti. Lekin, misol uchun Olmazor tumanida bitta hokim yordamchisi unga kredit bergan yoki ayol, misol uchun o'ziga kredit bergan, ayolga subsidiya bergan. Lekin meni propiska misol uchun boshqa hududda. Kadastrni qo'yganda hozir u yoqqa tortib ketib qoldi Muhammadxonov Oybekka xotin bola chaqasi bilan birga. I amaliy yordam o'tdi ko'rsatilyapti. A o'tdi hokim yordamchisi uni tanimaydi Muhammadxonov Oybek. Shuni aytaman. Tushundim aka, u narsani tortib berishga funksional qilyapsiz-ku, hozir dvoynoy turadi dedikungacha. Yashash doimiy manzili bo'yicha bitta xatlov qilishi mumkin, plus yashayotgan faktichki manziliga nisbatan ikkinchi xatlov qilishi mumkin. Ijarada emas, o'sha yashayotgan doimiy manzili. Balkim o'sha ijara shartnoma tuzgandir, tuzmagandir bu. Bo'xsin mutsatim ijara shartnoma ikkita qo'yish mumkin. Tizim doirasida ikkita joyda o'tishi mumkin fuqaro. To есть men ham hozir men faktichki yashaydigan joyim Chirchiq bo'lsa, men siz hozir Olmazorga kelib o'tiradigan bo'lsam, misol uchun, menga berilgan yordamlarim ham sizda ko'rinadi, ham Chirchiqda ko'rinadi. Sababi Chirchiqda men asosiy uyim turibdi, lekin bu yerda men yashayapman faktichki ijara shartnoma tuzmagan holda. Aholi soni suniy ko'tarilib ketadi unaqa deb. Yo'q, ya biz etim pasporiyalar aka. Menga tort degan paytida o'sha dubllarni chiqarib turib tortaman-ku. Хорошо, tushunaman. Dubllarni chiqarib tortaman, boshqa narsalar chiqarib tortaman. U narsani hozir prямой berib yuboradigan bo'lsam, u siz emas, men yeyman. Ishtadiganim eshitaman. Xo'p, yana savol qoldimi aka? Xo'p, qolmagan bo'lsa yangi hayot. Bizda qolmadi, rahmat. Olmazorda qolmadi, rahmat. Xo'p, yangi hayot tuman, marhamat. Assalomu alaykum. Eshitilyaptimi? Labbay. Eshitilyapti, labbay. Ha, mikrofonimiz ulanmay qoldi, shunga hozir. Ko'p savollarimizga javob oldik. Katta rahmat. Ikkita savolimiz qiynayapti, shu qolib ketgan. Asosan shu xatlov bo'lganini ko'rsak, guvohnomani sanasi bilan danisini kirgizadigan bo'lsak,
boshqa fuqaroniki chiqib yo'q. Xuddi shunaqa bo'ladi. O'sha aytganimdek reshenie. Ikkinchi savol. Ha, ha. Ayting, Rabbek. Ikkinchi savolda endi metrga bizani davlatimizdan berilmagan, boshqa davlatdan olgan, ko'chib kelgan yoki bo'lmasa yo'da komandirovka vaqtida tug'ilgan bo'ladi, ularni ham kiritish masalasi qolib ketdi. Xo'p, o'sha birinchi masala aytganimdek, ruchnoy kiritish bo'yicha men hozir harakat qilaman tezda yo'riqnoma qilishga, o'z sekund. Xo'p, keyingi birinchi masala aytganimdek, o'sha hozir yo'riqnomasini qilib beraman, qanaqa qilib ruchnoy kiritishdi, faqat o'sha familiya ism sharifini, tug'ilgan sanasi emas, tug'ilgan yilini to'g'ri kiritsanglar bo'ldi, u narsani to'g'ri topib keladi, to'g'ri metrikani saqlab beradi. Bu mexanizm endi kasajlan sal qiyinroq bo'lgani uchun muammo bo'layotgandi unda. Ikkinchisi bo'yicha boshqa o'sha aytganimdek pasportga qo'shib metrikalar ham, grubo говоря, shaxsni tasdiqlovchi hujjatlarni tortib olaman elektron hukumatdan. Faqat o'sha Bogdan bilan bir narsa qilib kelishib olsam bo'ldi. Bugun masalani yechamiz, harakat qilamiz, ertaga ertadan keyinga o'sha do'st polni ochib qo'yishga o'sha nimani men xabar beraman, Davron akaga ochildi, kiritishinglar mumkin deb o'sha chet el fuqarolarini ham kiritib o'tasizlar. Tushunarli. Xo'p, yangi hayot boshqa savol qolmadimi? Yo'q, boshqa savol yo'q. Atlashdim. Xo'p, Davron akaga masala bormi aka? Assalomu alaykum. Hozir Davron aka bitta fuqaro keldi, pastga tushdi, bilan kirzirdik. Masala yo'q, Asror aka, unda masala qolmadimi aka? Menimcha qolmadi. Masala qolmadi, yana qo'shimcha agar savollari nimada sizga aytmagan narsalar bo'lsa, biz yig'ib qo'shimcha yana sizga yetkazib beramiz. Ha, zo'r bo'ladi aka. Takliflarni. Xo'p, anu men sizdan как раз o'yishdim. Byurolar tekshirdingizmi aka, nima bo'ldi? Men o'sha bo'lmadi. O'shanda azma hamma tumanda bor hozir, so'rasangizmi? Yakkasaroyda ham bor, Uchtepada ham bor, o'sha foydalanuvchini bo'lmadi u. Xo'p. Vaqtingiz bo'lsa aka, bir kelib ketsangiz, kaltingiz bilan birga imkon bo'lsa o'sha yerda ko'rsak, men prosta chiqa olmayman-da bu yerdan. Men o'sha joyda men nima qilib Muhammad aminga tushuntirib beraman, nima qaysi katta qanaqa qilayman, потому что hech возможность bo'lmayapti o'sha narsaga nima qilishki, bu ham muhim narsada. Bugun ertaga vaqtingiz bo'lsa, buni hozir men qaysidir tumandan o'sha o'zgarish kerak bo'lgan ma'lumotlarni olamanda yetilib boraman. Masala yo'q aka, bir kelib ketsangiz, o'sha yerda yechamiz. Keyin yana bitta masala bor edi, mayli Davron aka o'zlari yo'qlar. Hurmatli markaz rahbarlari, bitta masala bor, xabaringizlar bor. O'sha yerda markaz rahbarlari. Bitta masala. Uzr. Bitta masala bor, rahmat bergan bo'lsanglar, KPI ko'rsatkichlari bo'yicha o'zgartirish qilib sizlarga tushirib berganmiz. Qaysidir hokim yordamchilari yaxshiga tushgan, qaysidirlari qoniqarsizga, qoniqarli boshqa izmeyenlar bo'lgan. Bu narsani ko'pincha menga hozir e'tiroz bilan chiqishdi, o'sha tuman hokimiyat tomonidan e'tirozlar bildirilyapti, nima haqqi bor, nima edi, unaqa bunaqa degan savollar ko'payib ketyapti. Menimcha qo'shimcha men hozir bitta azvuch o'tkazishim shart emas, o'zingizlar ham xabaringizlar bor, nima uchun KPI ko'rsatkichlar o'zgardi, nima bo'ldi, nima qilindi. Ya o'vering, Olmazor juda yaxshi xabari bor. Qolgan tumanlar ham menimcha xususan Mirobod yoki bo'lmasa Mirzo Ulug'bek ham xabari bor. O'shani inobatga olgan holda iltimos bo'ladi, o'sha nimalarga hokimiyatlarga o'zingizlar tushuntirsanglar nima masala bo'lganini. Agar tushunmagan bo'lsanglar, unda qo'shimcha ravishda men Davron aka bilan birgalikda bir savol bersanglar, o'zingizlarga sekin tushuntiraman nima masala bo'lganini. Menimcha e'tiroz yoki taklif yoki misol uchun murojaatlar bo'lmagan bo'lsa, hozir videosini Asror aka o'zingizlarga tushirib beraman, Davron aka nimasiga deb yuborib qo'yaman, yetim o'sha ko'ra olmagan, qatnasha olmagan hokim yordamchisiga yetkazasizlar. To'g'ri, tushunaman. Xo'p aka, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat sizga. Xo'p, salomat bo'ling. Rahmat.